Xo'p, o'rtoqlar, barchaga assalomu alaykum. Toshkentdamiz, Lider Auto City da o'rtoqlar. Xo'p, Rahmon akadan ko'plab savollarga javob olamiz. Xo'p, savollaringiz bo'lsa, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring o'rtoqlar. Xo'p, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib, esdan chiqmasin. Hashtag nomerlarga telefon qilasizlar, qolgan ma'lumotlar haqida javob berishadi. Salom do'stlar, Tespay'da yangilik. Endi siz Tespay orqali Rossiyadan O'zbekistonga gaz suvsvetlarga, internet provayderlarga, Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazishingiz mumkin. Va hattoki arzon narxlarda aviabilet sotib olishingiz mumkin. Tespay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Yaqinlaringizni xursand qiling. Va safaringiz xayrli bo'lsin. Rahmon aka, yo'qdoshlar, yo'q, ataka qilasizlarmi deymanda bugun. Telefon ishini shuni qo'yib olamiz aka. Menga bittasini topshiraman bo'ladi. Mana hisobimiz. Aka, qulluq bo'lsin mashina. Rahmat, sizlarga ham bo'lsin iloyam. Gap yo'q lekin. Qo'yildik. Do'stlar, qulluq bo'lsin endi biz obunachilarga ham nasib. Ilohim, ilohim sizlarga ham nasib qilsin, obunachilarga ham nasib qilsin. Albatta, biz ham orzu qilgandik shunday avtomashinalarda. Negativchilar uchun esa aytadigan gapimiz, ular uchun albatta bitta katta tog'orada suv qo'yamiz, tutib ketganlar bir o'tirib oladi tog'oraga, sovutib oladi o'zini. Yaxshi niyat qilganlarga esa kommentariyada o'z fikrlarini bildirib qoladi. Bizga ham nasib qilsin deganlar esa bitta padeshka qilib qo'yadi. Allohim yaxshi niyat qilgan odamga albatta yetkazadi. Yana shu narsani aytishim kerak, men bu qo'ygan narsalarimiz, bu ham hozir kommentariyada bu osmonga qarab yotgan negativchilar bor. Alloh ularga ham insof bersin iloyim. Aka, bu nima gap? Munchoq qilib taqib olibsiz deganlar bo'ladi. Men ularda esa gapiga e'tibor berib o'tirmayman. Ketdik, ichkarida suhbat qilamiz. Demak, aziz yurtdoshlar, barchaga assalomu alaykum deymiz. Mana bugun jigarlarimiz, ukalarimiz kelibdi. Juda ko'pchilik bo'lib kelishibdi. Bu qonlar juda ham hayratlantirdilar meni. Bor yo'g'i 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 kishi bo'lib ketdi. Ana akamiz ham bor ekan 10 ta. 10 kishi bo'lib ketdilar. Aka, endi xafa bo'lish yo'q. Buyur. Bemalol. Oxirgi mana 2 haftaning ichida ancha gap-so'zlar bo'ldi. Shu masalalarga oydinlik kiritamiz va orqasidan narxlarni ham qayerga yo'qolib qoldi Rahmon aka degan savollarga ham javob topamiz. Hozir narxlarni ham birato'la tanishtirib ketamiz aka. Tamom aka, bugungi videomiz juda ham qiziqarli chiqadi, juda ham ajoyib bo'ladi. O'tgan qalla olgan videomizda men o'zim boshida aytgandim, ko'p muhokamalarga sabab bo'ladigan video bo'ladi bu qalla deb turib, oldindan aytgandim. Chunki men bilardim bu narsani, har bir gapiradigan odam ko'p narsani bilib turib, keyin gapiradi. Bilmasdan turib gapirib qo'yib aslida esa gaplar hammasi boshqacha bo'ladi aslida. To'lig'ini ko'rganda. To'lig'ini ko'rganda boshqacha bo'ladi. Mayli, endi Alloh hammaga insof bersin. Demak, bugungi videomiz avtomashinalarda narx-navosi haqida va ba'zi internetlarga tarqalib ketgan qisqacha kesib olingan videolar haqida bo'ladi. Trendga chiqib ketgan videolar haqida bo'ladi. Xo'p, demak, bo'lmasam bir kishi video olsa, mana jigarlarim qancha, qaysi kanallardan bir ko'rsalar bo'lmaydimi shunaqa qilsak? Bo'ladi aka. Bo'ladimi? Bo'ladi. Sababan hammani olish kerak bo'ladi. Demak, barchaga assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar deymiz. Mana bugun jigarlarimiz, ukalarimiz yig'ilgan ekan, ba'zi savollar berish uchun kelgan ekan. Bu yerda to'g'risi oldin video qilmagan, tanimagan ukalarimiz ham bor. Bir kelib ketishgan, bir yil oldin, 6 oy oldin, 8 oy oldin kelib ketishgan. Mana bugun ishdan urilib ketgandan. Bugun mana yig'ilishibdi. Bugungi videomiz juda ham ajoyib bo'ladi, xudo xolasa. Demak, har bitta ukamizni qaysi kanaldan ekanligini bir-birlaringizni kanallaringizga albatta o'tib turib, ko'rib, boshqa videolar ham qiziqarli videolar bo'lishi mumkin. Shu maqsadda hammamiz bir jamoa bo'lib yig'ildik hozir. Albatta. Ukamizning kanali Avto Toshkent. Avto Toshkent. Xo'p, sizning kanalingiz? Botir Musayev kanali. Botir Musayev kanali.
mabodo kanallarga o'tib ko'ringizlar, foydaliroq narsalar, sizlarga ham ma'qul bo'ladigan narsalar chiqib qolishi mumkin. Lazbek Avto. Lazbek Avto. Shahar qaysi shahardan? Qaysi? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan ukamiz. Abir Samarqand. Abir Samarqand. Xo'p. Har doimgidek afsona tuva. Islomjon ukamiz, hoj akamiz umralarga borib kelgan. Alloh aka hammamizga nasib qilsin shu joylarga borish. Xo'p. Bek Buxoro ukamiz. Mahmudjon Uz kanalidan va Ali Uz kanalidan. Mana aziz yurtdoshlar, barcha ukalarimiz juda ham savollarni sindirib tashaymiz deb turib kelgan ekanlar. Biz aytishimiz shart emas aka, 10 kishi bo'lsa 10 kishi, 20 kishi bo'lsa 20 kishining savoliga javob beraman. Beriladigan savollar esa hammasi xalqqa manfaatli va aniq xalqqa, yurtdoshlarimizga foydasi tegadigan savollar. Va qiziqqan savollar bo'lsa, qiziqqan savollarga ham barchasiga tutilmasdan javob berishga javob beraman. Tayyormisiz? Boshladik, tayyormisiz? Boshladikmi? Boshlashdan oldin bitta narsani aytmoqchiman. Bugun bekarga hurmatli vatandoshlar Rahmonov akaman oldiga ko'pchilik kelganimiz yo'q. Sababi, buni bitta sababi oxirgi paytda gap-so'zlar bo'lgan. Shu gap-so'zlarga nuqta qo'ygan. Ilmini biz yetkazib bermasak, boshqasi yetkazib bermaydi. Har xil video bo'lib chiqadi. Noto'g'ri gapirishingiz kutib turganlar ham bor ekan. Nimaga endi noto'g'ri gap chiqarish kerak? Nimaga endi yaxshi gap chiqarmas kerak? Bugun Xudo xolasi o'sha savollarga javob topib, albatta qani viloyatdan. Albatta. Rumining bir so'zlari bor. Ha, bizni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi degan so'zlari bor. Hamma savollarga javob beramiz. Xudo xolasa, bo'lmasam boshladikmi? Boshladik. Ketdikmi? Demak, likeni bosib qo'yasizlar, aziz yurtdoshlar, kommentariyada chiroyli fikrlaringizni bildirib qo'yasizlar. Hozir mashina obzor qilishdan oldin bitta shu Geli haqida gapirib ketaylik, keyin bitta mashina obzor qilamiz. Tamom aka. Bitta nima deydi? Avtokredit haqida ma'lumot berib ketamiz. Gelikni o'zimiz ko'rdik mana. Endi eshitdik haqiqatan. U o'zingiznikimi yo shunchakimi yurismi degan gap-so'zlar ham bo'ladi. Boshqacha mashinalar olaman deb turdingiz. Nima sababdan aynan gelikka to'xtaldingiz? I rangi ham qizil. Endi aytib o'taman. Har joyida hamma vaqt shu gaplarni qo'shib o'tmasam endi bo'lmaydi. Xo'p. O'zimda shaxsiy fikrim bor. O'zimda fikrim aniq. Men hech qachon adashibman, noto'g'ri gapiribman, kechirasizlar deb chiqmayman. Chunki har bir gapiradigan gapimni qalbimdan, aqlim bilan gapiraman. Qizil bo'lganligining sababi bu qizil men o'zim yaxshi ko'rgan svetim, sevgan svetim, rangi. Rangda shu rangni ko'rsam bahr dilim ochiladi, ochiqcha gap. Kommentariyada yozishim mumkin, qizil bu qiz bolalarni sveti-ku, qiz bolalarni svetini nima yuribsanmi deb turib kommentariyada ham yozishadi. Ularga ham Alloh insof bersin, Rolls olsin, boshqa mashinalar olsin, yashilmi, qizilmi olsin, qo'lidan kelsin, oshib o'lsin. 200 ming tursa kerak bu yerma? 320 ming, 350 ming turadi. Men esa arzon oldim. Bir kanalda chiqqan ekan, bir kunda sotilish kerak ekan, arzon olib qoldim. Ikkinchisi, gelik olganligimning sababi men bundan 3 oy 4 oy oldingi videolarimizga yurtdoshlarimiz bilan, akukalarimiz bilan maslahatlashmasdan qilmayman. O'zimni mashinalarimni sotayotgan vaqtimda men yurtdoshlarga yo'q aytgandik. Albatta. Eslaringizda bormi? Qanaqa mashina olaydi? Aziz yurtdoshlar, Rolls-Royce-mi? Yoki bo'lmasam Mercedes? Mercedes, haliga o'ynaydigan Maybach, Maybachmi? Yoki Geli BMW, yoki Gelikmi degan savolni bergandik. Kommentariyani qarasam 70% gelik deb yozgan ekan. Ham bala. Aka gelik yarashadi, gelik oling degan ekan. Allohning o'zini qo'ygan kuni, qo'ygan vaqti, qo'ygan minuti savoti bor ekan. Buni ustidan ham bir oz odamlar nima qilib qoldi? Men olaman bo'lib qoldi, lekin menga Allohga tavakkal nasib qilgan bo'lsa, menga nasib qilar deb turib nima qildim? Lekin sotilib ketildi bu boshqaga deb o'ylagandim. Yo'q. Telefon keldi-da, aka shu mashina sizniki. Sizga berildi mashina dedi, men juda ham xursand bo'ldim, ochiqcha gap. Sveti o'zimga yoqqani uchun oldim. Undan tashqari BYD'ingiz bor, Santa Fe'lar bor, hammasi o'zi krossover. Shunday. Sotvordingiz bularni? Yo'q, yo'q, ular turibdi, ular sotmaymiz. Ha, buni emas boshqa aka. Ha, buni endi nimasi juda ham boshqa aka. Gap yo'llagan. Bo'lmasa boshladik aka, o'qituvchilarimiz kutib qoldi, sog'inishgan. Albatta. Mana blogerlar. Qayerdan boshlaymiz aka? Har doim birdan boshlaymiz. Bugun bo'lgan boshlash bo'lganim nima? Aziz yurtdoshlar, demak Allohim har bir insonga Maybach, Gelik, iloyam musulmon banda boy bo'lish kerak deyilgan. Mayli o'zi boy bo'lmasam, qalban boy bo'lish kerak deyilgan. Allohdan chin dildan so'rasa, Alloh albatta beradi.
yaxshi niyat qilsa ham beradi, yomon niyat qilsa ham beradi. Shuning uchun yaxshi niyat qilish kerak aziz yurtdoshlar. O'zimizning mavzu mashinalar narxi ko'tarildimi aka? Mashinalar narxi deyarli zo'r sasenada tushdi narxi, juda ham zo'r tushdi. Lekin men shuni ayta olaman, narxlar ko'tarilishi aniq. Ko'tariladi. Mana o'zi spoti bilan aytib beraman. Kommentariyada hali negativchilar biz Cobalt'da 12600 qo'ygan vaqtimizda 12,5 mingdan 12 mingdan tiqilyapti degandilar. 12600 dan olib kelsam, traller nechta traller bo'lsa olamiz hozir. Yangi 20-si. Da. Mayli, qolganini yo'l-yo'lakay urib ketaveramiz. Demak, yurtdoshlar kutib qolmasligi uchun avtomashinalarni narx-navosi bilan tanishtirib boramiz bitta-bitta. Ketdikmi? Ketdik aziz yurtdoshlar. Bosamiz. Mana shuncha kishi video olib turibdi-ku, qalbimdagi haqiqatni, aniq gapni aytaman. Bir vaqtlar televizorlarda odamlardan intervyu olsalar, televizorlarda chiqsalar orzu qilardik. Bizni ham kimdir syomka qilarmikan? Hech bo'lmasa mana shu odamni oldiga turib, biz ham bir syomkasiga tushib qolamizmikan? Yoki aktyorlarda, yoki aktrisalarda, yoki qo'shiqchilarda, yoki xalq taniydigan insonlarda oldida o'sha intervyu bergan vaqtlarida yoki gapirgan vaqtlarida niyat qilardim uyda o'tirib, shu 13 yoshdanmi deyik, 12 yoshdanmi deyik, hali orzular bo'ladi-ku, niyatlar bo'ladi-ku. To'g'ri. Niyat qilgandik, bugungi kunga kelib bitta emas, ikkita emas, 10 ta odam syomka qilib turibdi. Men bundan juda ham mamnunman. Allohga shukronalar qilaman, meni shunday kunlarga yetkazganiga. To'g'risi, men juda ham xursand. Ko'chalarda maza qilib bitta o'zim yurganimni maza qilib yuraman. Odamlar ko'rganda salom berishadi. Odamlar ko'rganda aka sizni tanidik, siz o'sha akasiz deyishadi. Men rahmat mingdan ming. Shu aziz yurtdoshlarimiz, aka-ukalarimiz ko'chalarda ko'rib, salom alek qilib, chiroyli muomala qilganlari uchun Alloh ularni ham ziyoda qilsin. Allohdan shuni so'rab qolamiz aziz yurtdoshlar. Aka har bir bandaning orzusi emasmi? To'g'ri emasmi? Bu dunyoga kelar ekanmiz, nimadir qanaqadir narsalar qilib odamlarga bir foydamiz tegadigan va butun qaniydi O'zbekiston hozir tanib turgan bo'lsa, kelgusida O'zbekistonimizni butun dunyo taniydigan qilib bizlardan insonlar olib chiqish kerak deb o'ylaymiz. Xohlasa chiqaradi. Inshaalloh chiqaramiz, albatta butun dunyoga tanilamiz. Inshaalloh. Gap yo'q. Mana hozir boksyor ukalarimiz butun mana bu haligi nimadagi Olimpiyskiy bo'yicha Achi davlatga borsak, O'zbekiston desak, nima u deyardi? Qayeri u deyardi. Hozir O'zbekiston desak, u deydi. Men paloncha sizlardan ha deydi. Biladi. Hozir O'zbekiston desak, bilyapti u. Biladi, biladi aka. Butun dunyo tanish kerak O'zbekistonni, inshaalloh. U uchun nima qilamiz aziz yurtdoshlar? Birgalikda harakatlab, quvvatlab, har bir mana shu biznes sohasida bo'ladimi, yaxshi natijaga erishib boradigan sport sohasida bo'ladimi, har bir insonni yurtdoshlarimiz, xalqimiz qo'llab quvvatlasagina bizlar yaxshi natijaga erishamiz. Yaxshi motivatsiya olamiz sizlardan. Aziz yurtdoshlar, sizlar qoralayursalaringiz, sizlar yomonlayursalaringiz, sizlar gapirayursalaringiz, har bir qiladigan narsadan tirnoq ichidan kir qidirayursalaringiz, odamlarni haligi yaxshi natijaga erishib turgan insonlarni qalbini muzlatib qo'yasizlar. Shuning uchun sizlardan iltimos qilib qolgan bo'lardik, kommentariya, yaxshi kommentariyalar yozib, biz haqimizda yaxshi fikrlar qilib bizni naborot podeshka qilsalaringiz, biz esa qo'limizdan kelgancha yurtdoshlarimizni, aka-ukalarimizni bizneslar ochib, katta-katta fabrikalar, zavodlar ochib, kelgusida katta-katta bizneslar qilib, xalqimizga hech bo'lmasa bir ko'proq ish o'rinlar yarata olamiz. Ko'proq ish o'rinlar yarata olamiz deb turib o'ylayman aziz yurtdoshlar. Demak, mana avtomashinamiz, Spark avtomashinamiz, zeriktirib qo'ymaylik do'stlarimizdan. Xo'p, 2022-yil ekan, mexanika ekan, probega 39440 km yurgan ekan, metani bor ekan, pitno kraskasi ham bor ekan. Bizlarda o'ylashadiki, mahsulotingda aybini aytsang ketmaydi deb o'ylashadi. Chunki odamlar har doim shirin yolg'onlarni eshitib, shirin narsalarga o'rganib qolganda, odamzod haqiqatni eshitsa cho'chib ketadi. Lekin shunday insonlar bor, rost gapirsang, to'g'ri gapirsang, baribir oladi. Rost gapirsang oladi. Aybini aytib sotdi-ku, oldingi davrlarda aytardi, bu gaplar bejizga emas.
molingni sotsang aybini aytib sot. Hozir aybini aytib sotsa olmaydi odamlar deb o'ylashadi. Shuning uchun mana Spark avtomashinamizda pitno kraskasi bor ekan, metani bor ekan, 39 ming pashti 40 ming kilometrda masofani bosib qo'yibdi ekan. Bu avtomashinamiz barcha rasxodlari bilan, o'sha nomerlari bilan bir sim ortiqcha to'lamaysiz, kofe choyingizni ichib o'tirasiz aziz yurtdoshlar. 2600 dollar bilan chiqadi. Bosh to'lovi, oylik to'lovi 3 780 000 so'mni tashkil qiladi. 3 780 000 so'm. Kredit foizimiz esa 27.9% tashkil qiladi. Men shu narsani har doim aytib o'tganman, oldin ham, keyin ham aytib o'taman. Bu Spark'ni 5 yilga aytib turibman, 2 Spark puli qilib to'laysiz. 2 Spark 5 yilga. Endi ko'pchilik kommentariyada yozishadi, bitta Spark'ni 2 qilib to'lar ekanmizda, buni ma'qul kelsa olish kerak. Bizlar bitta Santa Fe'ni 2 Santa Fe qilib to'ladik pulini. Ma'qul keldi, oldik aziz yurtdoshlar. Men aytmoqchi bo'lganim nima? Avtomashina xarid qilganingizda, hozir ham aytaman, keyin ham aytaman, to'laydigan to'lovingizni 80-90% rasxodingizga ketadi. Bu bor haqiqat. 2600 to'laydigan bo'lsangiz, taniga o'tsa 2000 o'tadi. 600 dollar o'tadi, taniga o'tsa. O'tsa shu ham. O'tmasa u ham o'tmaydi. Chunki оформление, номер, техпаспорт, запрет, sug'urta, komissiya usluga, firma usluga barcha rasxodingizga ketadi. Meni maqsadim odamlarda avtokreditga tiqish emas. Meni maqsadim avtokredit bo'yicha odamlarga to'liq va aniq tavsiya berish, maslahat, mana shu narsalarni aniqroq yetkazish meni maqsadim. Endi aytish mumkin, aka, bitta avtomashinani 2 qilib to'layapti-yu, siz buni bemalol ayta olyapsiz. Bu majburiy emas. Bu har bir insonga kerak bo'lsa olish kerak. Taksiga ham yo'qotib yuribdilar shu pulda. 3 million 700 ming so'm. Mana qo'shnilarim, og'aylarim yo'qotib yurib, kuniga 100 ming so'm taksiga. Bolasiga beradi, unisiga beradi, bunisiga beradi, 30 ming bilan boradi, 30 ming bilan keladi. Hozir yoqilg'ilar ham arzon emas. Bitta joyga borsang 30 ming so'm, 40 ming so'm bilan borasan. Qaytsang ham 30 ming so'm, 40 ming so'm bilan qaytasan. Bu degani 100 ming so'm bitta joyga borib kelgan 100 ming so'm puling ketdi. Shunaqa. O'sha narsalarni o'rniga o'zingiz avtomashinali bo'lib qolib, aniq maqsadingiz bo'lsagina avtokredit olishingizni maslahat beraman. Agar oilada bitta o'zingiz bo'lib, Yandex qilaman yoki men ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam bor-ku, Yandexchi bolalarga mashina berib qo'yibman bor-ku. Mashinadan qutulib uy ham olib qo'yibdilar. Odamzod halol mehnat qilsa, maqsadi aniq bo'lsa, qanday insonlar to'la olmaydi, bilasizlarmi? Maqsadi aniq bo'lmagan insonlar qiziqib oladi-da, osmonga qarab yotadi, mashina olgandan keyin 4 ta o'g'ri o'rtog'i paydo bo'ladi. U bilan restoran, yo'q, gaplarim haqiqat achchiq. Achchiq haqiqatni eshitish esa undan ham achchiq. 4 ta o'g'ri o'rtog'ini mindiradi. Qarabsan, restoran yuribdi. Qarabsan, to'yma-to'y yuribdi. Bu yerda uydagilarini haligi niyati bor to'yga, sadaqaga, boshqa joyga, unga, o'likka, tirikka, bola uje ishsiz qoldi. Keyin nima qiladi? Og'aynlari bilan kafega boradi, ertasi kuni bosh og'ri uyda yotadi. Bir ko'zini ochib yumsa, oyda oxiri kelib qolgan, o'rtog'idan qarz so'raydi, amaksidan qarz so'raydi, shattoli ham yo'q. Qarz beradigan odam yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin nima qiladi? Olib borib topshirib qo'yaveradi mashinani. Maqsadi aniq insonlar esa, mana o'zim berib qo'yibman. Nechta ukalarimizga misol, o'zim kredit qilib berganman, qutulib uje mashinani o'zgartirib, yana qutulib aka dedi, bir kunda 500 ming so'm topmasam men kirmayman uyga. Kam 700 ming topaman Yandex'dan dedi. Yandex'chilar. Agar haqiqiy mart Yandex'chilar bo'lsa, mana shu meni ko'rib turgan kommentariyada albatta o'zining fikrini qoldirsin. Rost gapiryapmanmi, yolg'on gapiryapmanmi? Aziz yurtdoshlar, haqiqiy mehnat qilib yurgan odamlar topyapti. Haliga maqsadi aniq bo'lmagan insonlar osmonga qarab, patologga qarab, birovlarni g'ibat qilib, birovlarni orqasidan, birovlarni qo'shnisini g'ibat qilib, birovlarni qizini orqasidan poylab yurganlar albatta to'la olmaydi-da. Uni maqsadi boshqada, maqsadi yo'q odamlar. To'g'risi. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, bu majburiy emas. Bu ixtiyoriy. Xohlasalaring olinglar. Men avtokredit bo'yicha sizlarga prosta o'sha bor narsalarni tushuntirib beryapman. Demak, 1 yilda yopsalaring 1 yillik foiz to'laysizlar. 2 yilda yopsalaring 2 yillik foiz to'laysizlar. 3 yilda yopsalaring 3 yillik. Bu 5 yil haqida ketyapti. Bir bola tug'ilib, 4 yoshga to'lish haqida gap ketyapti aziz yurtdoshlar. Mabodo 2 yilda qutiladigan bo'lsangiz,
bu Spark'ta misol özünü tan narxı 9600 dolar. Naqd pulga. Naqd pulga 9600 dolar. Şu 9600 dolarga kredit qilib qo'yilgan. Kelinglar ko'rsatasizlar mana aka. Mana aka 9750 dolar urilyapti kreditga. 150 dolar minus bo'lyapti. 2600 dolar bilan chiqyapti. Naqdga ham shu, kreditga ham shu bu avtomashinalarimiz. Foiz qo'shmaydi. Yo, foizi bo'ladi. Faqat moshinga foyda qo'ymayapmiz. Rabochiy mashinalarga foyda qo'ymay sotamiz. Chunki rabochiy mashinani o'zi odamlar qiynalib zo'rg'a, mayli rabochiy bo'lsa ham mayli deb turib olishadi. Shuning uchun rabochiy mashinalarga mana foyda qo'ymay beryapmiz. Aziz yurtdoshlar. Shundagi trading xizmati bor bo'ladimi? Ha, bular masalan mana ko'p mashinalar barter qilib olingan mashinalar. Yangi mashina. Yangi mashinani olib ketib, rabochiy mashinani tashab ketgan mashinalar. 20-chi yilgacha, 19-chi yil, 20-chi yilgacha bemalol olib qolaveramiz. Xo'p, demak, Nexus 3 avtomashinamiz. 2019-chi yil, mexanika, probegi 163, 16300 qancha yurgan? 163245 km yurgan. 163245 km yurgan. Kraskasi bor. Kraskasi o'ng oldi krillo kraska. O'ng oldi krillo'da kraskasi bor. Naqd pulga 9000 dollar. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa, bosh to'lovi 2950 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3,560,000 so'mni tashkil qiladi. 5 yilga azir toshlar. Hech kim bunaq qilib to'liq ma'lumot bermaydi. Metani boramizmi? Xo'p. Buni metani bor ekan. Metani bor ekan, mana yerda metanni yozmoqdi. Mina xonim umridan barakat topsin. 163245 km yozish kerak bo'lgan joyda 16324 km yozib qo'yibdi. Bu demak xayoli joyida emasligidan dalolat beradi. Xo'p. Endi esa bu avtomashinamiz. Aka, rabochilar tugatib olib yangi ko'rsatdi, nima deysiz? Bu hozircha adashmasam, bu rabochiy. Rabochiy. 2021-yil. 2021-yil Cobalt. Xo'p, mexanika naqd pulga 10500 dollar. Naqd pulga. Shunday. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa 2650 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4,460,000 so'mni tashkil qiladi. Bu ham ikkita Cobalt pulni to'laysizlar. 5 yilga, 5 yilga. Ma'qul kelsa olinglar. Ma'qul kelmasa majburiy emas aziz yurtdoshlar. Xo'p, demak Cobalt mexanika 2021-yil 81415 km'ni yurgan top toza abesi bor. Avtomashina bemalol ma'qul kelsa mana olsinlar. 81000. Shunday. 81415 km'da yurgan. Avtomashinamizda 4 ta yumshoq baloni bor, ozgina rabochiy bo'lsa ham va kamerasi eski VIPska kamerasi bor ekan. Mashinaning sostenasi yaxshi. Kraskasi toza ekan aziz yurtdoshlar. Xo'p. Demak. Xo'p. Gentra avtomashinamiz 83024 km yurgan. Lasetti mexanika 2022-yil 83000 km yurgan. Metani bor. Top toza kraskasiga javob. Xo'p. Bu avtomashinamiz 2250 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4,900,000 so'mni tashkil qiladi. Bu 5 yilga. Bunda ham ikkita jentrani pulini to'laysiz aziz do'stlar. Har doim aytib o'tganimda bu majburiy emas. Bor narsani. Bu bor narsani aytayapman. 1 yil deb yopsalaring ikkita jentra to'lamaysizlar. 2 yil deb yopsalaring bu 5 yil haqida ketyapti. 5 yil. Shunday. Bu avtomashinamiz demak 2250 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4,900,000 so'mni tashkil qiladi aziz yurtdoshlar. Xo'p. Xuddi shu Gentra'ni 5 probegli 0 avtomashinani 3,750 dollar bilan chiqadi. 0 avtomashina. Oylik to'lovi 5,127,000 so'mda tashkil qiladi. Oqi endi bu. Oqi 5 probeg. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 12,600 dollarga beriladi. Naqd pulga 5 probeg 23 0 avtomashina. Xo'p. Spark avtomashinamiz. Mexanika 2020-yil. Probegi 179535 km yurgan.
bor yo'q qo'ni qo'shnisining uyiga borib kelib yurgan. To'yga ham bormagan. 179 ming yurgan. Deydi-ku. Ha, bormagan joyi qolmagan shekillarda 179 ming. Endi mashinaga qarasa, yuraveradi. Yuraveradi. Lekin endi imkoni shunga to'g'ri kelgan odam oladi. Lekin meni maslahatim yurtdoshlarga yangi mashin bilan eski mashinni arasida katta razinsa yo'q. Oylik to'lovingiz 400 mingdan 500 mingdan farq qilishi mumkin. Bitta konkret haqiqatni aytib o'tib ketaman, achchiq haqiqatni. Rabochi mashina olmasliklaringizni tavsiya bergan bo'lardi. Odamlar rabochi avtomashinalar arzon deb turib yopishavergan sari avtomashina rabochi avtomashinalar yangini narxiga yetib oldi. Yangi avtomashinalarda. Ba'zi esa rabochi mashina sotayotgan, avtokredit qilib sotayotgan aka-ukalarimiz esa hammasini ham aytmayapman. Ba'zilari deyapman. Rabochi avtomashina nima uchun avtokredit ko'proq sotishadi? Yangida emas, rabochi. Sababi rabochi avtomashinada nech pul tiqsa ham bilinmaydi. Chunki rabochi avtomashinada narx chegaralanmagan. Hozir mana shu mashinani xohlasam 8 ming deyman, xohlasam 9 ming deyman. Xohlasam 9.5 ming deyman avtokreditga. Nimaga? Keyin buni borib qayerdadir solishtira olmaydi. Kim bilandi? Xohlasa 10 ming deydi. Rabochida yangi mashinani sotish uchun uncha-muncha odamni haliga aqli yetishi qiyin. Sababi yangi mashinalarda narxlar aniq. 100-200 dollar rol o'ynamasa, atak narx bir xil pashdi. Shu uchun ko'pchilik rabochi mashin sotishadi. Nimaga? Odamlarga qancha xolisi tiqadi, shuncha xolisi tiqadilar sotish uchun. Rabochi mashinalarda narx chegaralanmagan. Xohlagan narxini aytadi. Xolisi 9 so'm dedi, xolisi 9.5 so'm dedi. A yangi mashinalarda esa 13 so'm deb turib, nariyada 14 so'm deya olmaydi. 13.5 so'm ham deya olmaydi. Chunki hamma joyga 13 so'm, 13 ming, 13 ming 100, 13 ming 200, 12 ming 900 shu atrof 100-200 dollar farq qiladi atrof aralig'i. Faqat rabochi yangi mashinalarda ham aldanib qolmanglar. Salondan berib turgan avtomashinalarda 10 tasidan 3 tasida kraska bor. Javob berib aytaman. Chunki menda mana zavoddan salondan borib olib kelyapmiz, salonlarda bu odamlar to'lagan, to'lov qilgan, keladi, mashina sotmoqchiman dedi. Salonga to'lov qiladiganlarda 90% minadigan odamlar emas. Kommentariyalarda yozilgan aka, James Zavod bilan shartnomangiz bormi? Men shartnomam yo'q. Men kutadigan vaqtim ham yo'q ularda. Oddiy o'zimizni xalqimiz, o'zlaringizni qo'ni-qo'shnilaringiz to'lab qo'yaptida, mumaygina daromad topib turganligi sababli 12 minglik mashinada 13.5 ming, 14 mingdan 15 mingdan sotib turdilar. Hozir narxlar zo'r tushib ketdi. Yaxshi tushib ketdi. Bizlar qo'ldan olamiz. Pulga zarurroq mashina chiqdi, lekin to'y qilish kerak. Yoki bir boshqa plani bor, yoki yana bo'lmasa ham shartnoma ochilishini poylab mana shuni kutib turadi. Bugun ochilar ekan desa bo'ldi, bugun ovqat yemaydi. Ertalabdan mana shu qo'lida telefonda ushlab turadi, onlaynku hozir, zo'r qilib qo'ydik-ku onlaynda. Mana shu ochildi deganda hech kim bilmay qoladi. Ular biladi, lekin boshqalar bilmaydi. Biz ham bilmay qolamiz. Allohga qasamki, biz avtosalonlardan mashin o'zimiz to'lov qilib olmaymiz. Ochiladi-da. Ochiladi. Kutmaymiz ham, biz avtosalonlar bilan shartnomamiz ham yo'q. Biz o'sha xalqimizni o'zi qo'ni-qo'shnilaring to'lov qilib qo'ygan odamlardan olamiz. Shular olib kelib bizga topshirib ketishadi. Haqiqat kerak bo'ladigan bo'lsa. Demak, bu avtomashinamiz 2020 yil 179 mingda yurgan, naqd pulga 8650 dollar. 8650 dollarga olingan, 8650 dollarga sizlarga qo'yib beramiz. 2020 yil 179 ming yurgan. Bosh to'lovi 2300 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 475 ming so'mdan tashkil qiladi 5 yilga aziz yurtdoshlar. Bu avtomashinamizni kraskasi top-toza ekan. Top-toza deb yozilgan. Rast shu bo'yicha bo'lsa, shu bo'yicha javob beramiz. Metani ham bor. Demak, xo'p, buni aytdik, bunisini aytdik. Orqada rabochi mashinalar bor. Endi rabochi mashinalar ko'p turadigan odamlar uchun mana qilib qo'yibmiz, bor. Aslida biz rabochi mashinalar olmasdikda olib sotarlarga berib yubordik. Hozir olmasdan, o'zimiz olmasdikda trade in yo'q edi bizda. Chunki rabochi mashinalar shundayki, kasalligi baribir qayerda chiqadi bilmaymiz. Hali yangi mashinalarda akkumulyatori 1 yil yurmayapti. 9 oy oldin olib ketgan odam yangi mashinada menga telefon qilib turibdi kecha. Rahmonali,
10 oy oldin olib ketdim sizdan mashin. Xo'p, eshitaman. Akkumulyator o'lib qoldi, nima qilay? Men nima qilay dedim. Opajon dedim. Men nima qilay? Akkumulyator qo'yib beraymi dedim. 10 oy bo'lib, 1 yil bo'libdi. Kecha hisoblasam, 1 yil bo'libdi, 11 oy bo'libdi-da. Endi xudo yolg'on chiqmasin. 11 oy oldin olingan ekan. Iyul, avgust kelsa 1 yil to'ladi deyapti. Xo'p. Men akkumulyator zavodim yo'q-ku misol. Yo, akkumulyatorga men garantiya beraman. Men mashinada kraskasiga garantiya beraman. I yurilgan probelga garantiya beraman. Men boshqa joyiga akkumulyatorga, baloniga, diskasiga, magnetofoniga yoki tablosiga yoki ruliga men garantiya bermayman, aziz yurtdoshlar. Men ham homstemgan bandaman. Men buni ichiga kirib chiqmayman, qachon kasal bo'lishini, qachon qayerda o'chib qolishini. To'g'ri emas, makajon? Demak, rabochi mashina olganda, men aytaman, yangi mashinalar bilan 400 000 500 000 farq qiladi. Shu 500 000 so'm to'lovdan qochib turib, eski mashinaga tutilib, keyin eski mashinaga 5 million 10 million rasvot qilib yurmanglar. Sizlarga maslahatim. Yana ham o'zlaring bilasizlar, o'zlaringizda baribir har kimda o'zining fikri bor, har kimda o'zining aqli bor. Bu avtomashinamiz 2150 dollar bilan chiqadi, naqd pulga 8300 dollar, mokri asfalt svet, spark, mexanika 2020-yil. 153.966 km'de yürgen, metan gazi hem bor, kraskası hem bor. Ön taraf oldu, krilloda kraska bor. Demek maşında kraska bor. Şuna aytib o'tishim kerak. Aylık to'lov 3 milyon 475 bin so'mda tashkil qiladi. Bosh to'lovi 2150 dollar bilan chiqadi. 5 yilga aytib turibman, aziz yurtdoshlar. Shuni mana shuni qog'ozini olib berib yuboraman. Mana bu yerda bitta Spark'imiz bor ekan. Valyutni ham ochilish nimasi bormi? Valyutni men sizlarga savol berib qo'yaman. Men 20 kun chiqmaganimda sababi yurtdoshlarimni oldiga kerilib chiqolmasdim. Mana shu valyutni boshqa bank orqali ochiladi, ochamiz deb o'ylagan edik. Hozir ham yaxshi niyat qilib turibmiz, ochilsin deb, lekin ming afsuslar bo'lsin. Hali avto valyutni kredit emas, avto kreditda yopilishi mumkin deyaptilar. Avto kredit yopilishi ham mumkin deyaptilar. Ochiqcha gap. O'sha uchun men boricha aytaman, o'tgan oyi zararga ishladik. Bu oy ham zararga ishlayapmiz. Endi qachongacha bu holat davom etadi, uni Alloh biladi. Faqatgina avto kreditda kuchlilar qoladi yoki daraxt tagiga o'tirganlar rasvot qilmaydiganlar qoladi. Salonlar ochgan, katta-katta rasvoti borlar, albatta avto salonlarini yopib, park etib, yo bozorga chiqib ketadi, yoki bo'lmasam naqd pulga sotadi. Naqd pulga emas, boshqa ishlarga o'tib ketadilar. Mana hozir qarang, avto kreditga mashina oldik deylik, avto kredit yopilib ketdi. Nima bo'ladi? Ishlasa bo'lmaydi, to'lab beraveradi, to'lab beraveradi, ha? Endi siz aytmoqchisizki, kredit odam oldi, keyin o'sha bankda kredit to'xtatildi, yopildi. O bank var, pulunu tölesh kerak-ku. Ya Ali, maşinaya musodara bo'lib ketgan-da. Ya, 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 ya. Hayır, bir savol-da. Ya, ya, endi shuni biz to'liqroq tushuntirishimiz kerak. Albatta. Bank yopilgan taqdirda ham, kreditlar yopilgan taqdirda ham olingan qarzdorlik albatta to'lanishi shart. Xo'p, yana bir shu narsani aytishim kerak. Avto kredit olganingizda bir oydan keyin, bir haftadan keyin yo bir kundan keyin avto kreditni, avtomashinani qaytarib beraman yoki qaytarib sotib olasizmi yoki bo'lmasa almashtirib berasizmi degan holatlar bo'lmasligi kerak, chunki iloji yo'q. Har mashin xarid qilganda avto kreditga 2000-2500 dollarga kuyadi. Aslida kuymaydi, rasvot qiladi. Odamzod bilish kerak. Mana men misolini aytaman. Men chet elga ketmoqchiman. Chet elga ketishim uchun rasvot qilamanmi? Samolyotga to'layman, to'g'rimi? Gasinsaga to'layman. Yotadigan joyimga, yeyishimga to'layman, ichishimga to'layman. Kerak bo'lsa taksiga to'layman, olib borib qo'yadigan joyga, keyin aylanadigan joylarga to'layman. Bu avto kreditda ham xuddi shunaqa o'zini ustoviyasi bor. Yo'nalishi bor. Masalan, avto kredit xarid qilganda oldi sotdi bo'ladi. U ham 100 dollar. Gayidan Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'ladigan bo'lsa, 300 dollar, 350 dollarga nomer chiqadi. 3 million 900 000 so'm, 4 million so'm atrofi. O'rta. Keyin zapreti bor. Zapretga qo'yilish uchun ham 1 million so'm 900 ming so'm xarajati ketadi. Mana rasxodda bular hammasi. Keyin 100% lik kasko sug'urtasi bor avtomashina. Bank shuni qo'yibdi, o'sha odam ertaga avtomashinamga qandaydir jarroh, qanaqadir bir nima deydi?
shikast yetkizgan taqdirda men bergan mijozimni puli bo'lmasa, undan undira olmasam, u to'lamasa, men sug'urtadan to'lataman. Men mulkimni kafolatlab qo'yishim kerak. Shu uchun men sug'urtaga murojaat qilaman deb qo'yibdi. Sug'urta ham ko'z tegmasin. Bor yo'q, mana shu masalan Spark uchun qancha pul oladi? 7 million so'm pul olar ekan, baraka topsin. 7 million pul oladi. 5 yilda shunday. 2 yilga qaytib nima qilaman? 2 yilga yopsa 4 millionni 3 millionni qaytarib beraman. Agar shunday. O'sha uchun buni sug'urtalab qo'yibdi. Sug'urta puliga ketadi. Keyin komissiya usluga degan narsasi bor bu. Shu avtomashina xarid qilganingizda salondan olsangiz, salonda nima uchun avtokredit yo'q? Salondan olishga. Chunki 3 oylab, 6 oylab kutiladi avtokredit. Banklar bermaydi salondan oladiganda. Ochiq bo'lsa, bemalol bo'lsa beradi. 3 oy, 6 oy kutadigan narsalarga bank pul ajratib bermaydi. Nima qilingan? Bu komissiya usluga degan narsa bu shunday narsa. Bu bir firmaga o'xshagan narsa. Shu klient bilan oluvchini, sotuvchini ikkalasini ishini shu yerda tashkillab, tashkil qilib berish uchun shu komissiya uslugasini oladi. Ya'ni o'zi bozor yaratadi o'rtada turib. Bozor yaratib, oluvchini ishini bitirib berayotganligi uchun через bank orqali komissiya uslugasini oladi. Undan tashqari firma usluga degan narsasi bor. Firma uslugasi ham xuddi shunday narsa, oluvchi bilan sotuvchini ishini tezlashtirib berish uchun ish qilib va hokazo qaza qaza bir to'da rasxoti bor. O'sha rasxotlarga rozi bo'lgan odam gina olish kerak. Xullas qisqacha qilib aytsam. Bo'lmasam har biri haqida to'liq ma'lumot beradigan bo'lsam, ertalabgacha o'tiramiz. Ertalabgacha. Narxi qanaqa? Demak, bu Spark avtomashinamiz naqd puliga $7,300. Xo'p, 2019-yil mexanika. 145992 km yurgan. Metani bor ekan, kraskasi ham bor ekan. $2,000 bilan chiqadi. Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'ladigan bo'lsa $1,900 bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3,200,000 so'mni tashkil qiladi 5 yilga. 3,200,000 so'mdan. 19. Shunday, 19. 3 yilga degan odamlar bo'lsa 4,300 dan tushadi oylik to'lovi. Bosh to'lovi esa $1,800-$1,700 bilan chiqadi. $300ga. Barcha xarajatlari ichida. Kelganingizdan keyin nomerga alohida to'laysiz, GAIga alohida to'laysiz yoki sug'urtaga alohida to'laysiz degan gaplar bo'lmaydi aziz yurtdoshlar. Oppoqgina Sparkimiz mana ke kraskasi bor ekan. O'shancha har doim aka desakanda bir oldingizda bir ishga qilib o'qon. Odam bo'lsa keyin avtokredit. Har doim avtokredit xarid qilganingizda sizning yoningizda turadigan ota-onangiz bo'lsa, aka-ukangiz bo'lsa yoki qanaqadir do'koningiz, yoki qanaqadir kichkinagina bo'lsa ham biznesingiz bo'lsagina avtokredit xarid qilib olishingizni maslahat beramiz. Chunki taksiga ham, boshqa narsaga ham, yugur-yugurga ham yo'qotib qo'yadiladi shu pul. Undan ko'ra avtomashina egasi bo'lib qolasiz. Lekin sizga yordam beradigan odam bo'lmasa, maqsadingiz aniq bo'lmasa, avtokredit olmasligingizni maslahat beraman. Qiynalib qolishi mumkin. Qiynalib qolgandan keyin hech kim qiynalgan odamga yordam bermaydilar aka. Hozir boshlanishdan qancha dedingiz? 3 yilga bo'lsa $1,700-$1,800 bilan, 5 yilga bo'ladigan bo'lsa $2,000 bilan chiqadi. Oylik to'lov 3,200 dan 5 yilga. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa 4,300,000 so'mdan tushadi. Kobalt. Demak, robotcha avtomashinalarimizni aytib bo'ldik. Mana unda ham bitta Kobaltimiz bor ekan. Ha. Bu ham robot shekilda. Nima uchun ekan? Avtomat ekan. 8000 yurgan. Shunday. 23 avtomashinamiz 8900 km yurgan, top toza, 100%. Bu avtomashinamizni naqd pulga 12600, 12500 ham berib yuboramiz. 12400 ga ham berib yuboramiz. Ha, bo'lmasa. 23 8000 km yurgan. Buni bir yaqin o'rtog'imdan oldim. Ozgina o'zini ishlari bilan bir chetga ketib qolganligi uchun bu avtomashina qolib ketdi-da. Shu sal balandroq narxda bizda qolib ketdi. Ochiqchaga. O'sha endi noiloj o'sha pulga to'q ketguncha ushlab o'tiraveramiz. Naqd pulga qanchaga beramiz? $12,400 berib olamiz. Avtomat. O'zini puli. 8000. Ha. Allohning guvohligida $12,300 olganman o'zim. $100 generalni davernis qilib oldim. Chunki bir joyda o'tirmaydi o'rtog'im. Safarlarga ko'p ketadi. Shu uchun sotish huquqi bilan generalni olib qoldik. $12,400 tushdi. $12,400 naqd pulga berib olamiz. 23-yil 8900 km yurgan.
Bosh to'lovi esa 3700 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 900 ming so'mda tashkil qiladi. 3.5 ming bilan ham berib yuboraveramiz. Bemalol yo'q ketaversinlar. Benzinda ekan. Evor aslo. Shunday. Bosh yurgan ko'p emas ekan. Yo'q yo'q, yurgani ko'p emas. Yurganda jentlar anaqa iloji boricha tezlashamiz. Hali chunki oldimizda savollar, javoblar juda ham ko'p. Va oladigan avtomashinalarimizni hali obzori juda ham ko'p aziz yurtdoshlar. Xo'p. Bu Cobalt avtomashinamiz. Aha. 24 ekan. 24 mexanika. Mexanika 5 probeg ekan. Yangi ekan. ABS bor ekan, ha? Shunday. ABS bor, 5 probeg mexanika avtomashina. Mexanika Cobalt. Olingan narxini olib kelinglar. Olingan narxi Cobalt. Bitta stop qilaylik shu yerga. Aka, hozir aytyapsiz. Zavoddan ham 10tasidan 2tasida kraskalari bor deyapsiz. Siz mana shu yerda turgan hozir mashinalarimiz hammasiga 100% garantiya berasizmi aka? 100% javob beraman. Agar bitta joydan kraska chiqsa 10 million kamiga beraman. Gap yo'q. Ikkinchi yana bir marta. Bu yerda yurgan mashinalarim ham bor deyapsiz, Bartris hisob qilgan. Ularni probegigach unga ham garantiya berasizmi? Yo'q, eski mashinalarni kraskasi ana aytilgan. Nechta mashina bo'lsa kraskasi borlari bor aytilyapti. Probeglari ham aytilyapti. O'sha probegi, o'sha mashinaga biz rabochiy mashinalar garantiya bermayman. Yangi mashinalarda ham kraskasi bilan yurilmaganligiga garantiya beraman. Qanaqadir zavodga biragi chiqib qolsa, korobkasidan, motoridan yoki bo'lmasam akkumulyatoridan, hozir aytib o'tganimdek hoz olib ketdi, ertaga akkumulyator o'lib qolsa unga ham garantiya bermayman. Hech kim garantiya bermaydi. Hech qachon garantiya bera olmaydi ham. Salonga olib borsangiz 25 xil bahona qiladi. Bundayroq yamaga tushgansan-da dedi, shuncha shunday bo'lgan dedi. Nima qilish kerak? Yamaga tushasan-da ko'tarib yurmaysan-ku mashinada. Mashinada minish uchun olasan. Men o'zim necha marta borganman. Siz bunday haydagansiz, karcher urgan, suv urgan, bunday karcher urmasa, suv urmasa, yuvmasang buni yamadan haydamasang buni, buni ko'rgazmaga olib qo'ymaydi-ku odamlar. To'g'rimi aka? Olib borsang 25 xil bahona qilishadi-da aka. Ochiqcha gap. Demak, Cobalt'imizda Cobalt mexanika qora bir dona ekan, Alloh alam. Shuni aksiya qilib beraman. Bonus qilib bo'lmaydi buni. Qarang, nima uchun buni 13100 dollar qilib qo'yibdilar desam, bu eski olingan narxda qolib ketgan ekan. Hozir buni narxi o'zi aslida 12.5 ming, 12 ming bo'lib qolgan. Mexanika. Bu 13100 ga olingan. Buni iloji bo'lsa, endi buni menga mana bu narsani qo'yib qo'yishdan oldin aqli bor odam bunday o'ylash kerak edi. Hakam hozir bu mexanikani yurtdoshlarga 13100 desa, bu nima degan gap? Deb turib o'ylash kerak. Bu mashina narxini ayta olmayman ham, aytmayman ham, tavsiya ham qilmayman. Olida qolgan chiqib qolsa, mashina olaman aynan desa. Aynan mana shuni olmaydi aqli bor odam. 12300, 12000, misol 12000 qilib yotgan narsani kim 13100 ga oladi? Nima kerak menga bu qimmat narxda olingan narsa, buni olib borib sklepga tiqib qo'yish kerak. Qachon narx ko'tarilsa yoki bo'lmasa buni 12000 ga. Qani mashinchi bolalarimiz? Mashinchi bolalar bormi shu yerda? Kelar akalar. Mosh olib keladigan bolalarimiz. Chaqirib yuboringlarda. Hozir narxni bilib ko'rishamiz. Hamma narx hozir necha pul? Narxga. O'shandaqa narxga qo'yib yuboraman. 13100 olgan bo'lsa, men olgan bahonga sotishim kerak degani emas bu. Zarariga bo'lsa ham. Zarariga bo'lsa ham berish kerak. Mashinalarga lak bo'lsin. Qani mashinchi bolalar, qani? Ramazon. Lentlar bilan shu. Yo'q, Ramazon bilmaydi na. Aka, bir minut qarab oling. Ha, boqada endi. Boq aka. Kela olmay qoldilar. Menga uncha-muncha odam javob berish qiyin-da, mana yerga chiqishga mamun kerak. Aka, mayli, videoga chiqib o'tirmang. O'shundan keyin tanilib ketib, siz ham ertaga odamlar bunday qilib yurmang keyin. Chunki mashhurlikda ham bor-ku, Alex semizlikda ham ko'targan qo'y ko'tara oladi-da, hamma qo'y ham ko'tara olmaydi. Hamma har xil. Shu uchun qarang aka, mexanika Cobalt'ni hozirgi kunda necha pul ola olamiz? Bozorda tan narxi necha pul? Bozorda 12200. 12200 ha? Demak, aziz yurtdoshlar, ha, 12200 dollarga naqd pulga beriladi. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 3800 dollar bilan chiqarib beriladi. Oylik to'lovi 4 million 820 ming so'mni tashkil qiladi. Shunday. 12200 dollar mana bu mashinaning narxi. 1000 dollar ziyon bo'ladimi? 900 dollar zarar. Ha. Endi aka,
foydasini yegandan keyin zararini ham yeyishni bilish kerak-da. Har doim ham balki laxmini yormaysiz-da, suyagini ham yeb turish kerak. Ana shunday. Qora farqi bormi? Ha? Farqi yo'q. Xolasi oqqa, xolasi qorasini olib ketaveradi. Mexanikaning narxi $12,200. 2024 bez probek yurilmagan avtomashina. Bosh to'lovi $3,800 tashkil qiladi, oylik to'lovi $4,820,000 so'mdan. Bitta pasport. 5 yilga. Bitta pasportga. Xo'p. Demak, Gentra bezluk avtomashinamiz naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, qorasini, oqini $14,200 beramiz. Kimdir kommentariyaga $13,800 to'layotibdi degan odamlar bo'lsa, olib kelsin olaman. $13,800 dan olaman. $13,900 ham olamizmi? Olamizmi? Bu avtomatda? 13 avtomat bezluk. $13,900 ham olaman. Bez probegimi? Bez probegini. Siz o'zingiz olasiz. O'zim olaman. Tamam. Aka Gentra narxi ko'tardimi? Endi ko'tarilyapti, ko'tarildi. Hozir aytib beraman hammasini. Masalan, qo'yinglar. Xohlaysizmi yo'mi ko'tarilyapti? Xo'p, demak, bu avtomashinamiz bezluk, hamma narsasi bor, 2023 yil Gentra. Avtomashinamiz naqd pulga $14,200. Oq qora farqi yo'q. Xo'p. Kreditga bo'ladigan bo'lsa $3,950 bilan chiqadi. Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'ladigan bo'lsa $3,850 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $5,620,000 so'mda tashkil qiladi 5 yilga. Aziz yurtdoshlar, shunday. ABS bormi buning? ABS bor. Faqat lyuki yo'q. Faqatgina lyuki yo'q bo'lsa. Boyagiday aytib o'tganimdek, majburiy emas. Shunga ehtiyoj bor odam, kerak bo'lgan odamgina olishi mumkin. Bunga ehtiyoji yo'q odam yoki bo'lmasam tavakkaliga o'ylanib ko'ray, bir gap bo'lar degan odamga maslahat bermayman. Faqat fikri aniq, maqsadi aniq bo'lgan insonlar olishlari mumkin. Oq qora farqi yo'q, ha? Oq qora farqi yo'q. Rahmon aka, oxirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan xabarlar. Birinchi avgust, rasman boshqa 2024 ochiladi deb yozishdi. Shunga o'zingizda bir mutaxassis sifatida fikringiz aka. To'g'ri. Hamma kutyapti aka, mana shu savollarga. Shu savol ko'p bo'lyapti kommentariyada. Bu yerda hozir salkam o'sha 5 million odam ko'rib turibdi. Endi bitta narsa aytib o'taman. Aziz yurtdoshlar. Amakijon, bitta qissa aytib bering. Ikkita bo'lsa yana yaxshi dedi-ku. Da, lekin qani Allohdan so'raymiz, ilohim yurtboshimiz omon bo'lsin boshlari. Qani agar mana shu rastamoshkani yurtdoshlarimiz uchun, xalqimiz, opa-uka, aka-singillarimiz uchun ochib berishsa, juda ham mamnun bo'lgan bo'lardik, juda ham xursand bo'lgan bo'lardik. Jem avtomashinalarini narxini puliga inomarkalar minib yurgan bo'lardi. Bizni ham aka-ukalarimizni bir yelkasiga shamol tegib, BMW-larda, Mercedes-larda tekiniga arzonginasiga minib yurgan bo'lardi. Qanishna aka, yaxshi niyat qilaylik. Niyatimiz ajab emas, amalga oshib qolsa. Aka, ochilib ketsa, endi siz shuncha boshlanma nima qilasiz? Jem boshlanadi. Inomarka sotamiz. Inomarka sotamiz keyin. Bularni qanday sotasiz? Bularni ham sotaveramiz. Bularni ham sotaveramiz. A, o'sha kun yarim puliga tushib qolsa, yarim puliga sotamiz. Elga kelgan to'y. Elga kelgan to'y. Hamma nima bo'lsa, Alloh nimani buyurgan bo'lsa, nima kun keladigan bo'lsa, demak o'sha kun keladi. U kelmasdan iloji yo'q. Shu kun kelish kerakmi? Albatta keladi. Rastamoshka ochilsin ilohim. Men ochilish tarafdoriman. Peshanada borib ko'z ko'radi. Qanishda, chet ellarga borib, inomarkalarda traller bosib kelish bizga yoqmaydi deysizmi, aka? Biz ham mana yerda Mazda qilib inomarkalarni sotsak. Yaxshi-ku. Shunaqa. Bilasiz, rasman gelik sifatida gelik olardi. O'zi siz gelikka bosib qoldingiz, olaversiz ham bo'ladi. Xo'p, demak, aziz yurtdoshlar, mana bitta chiroyli bir narsa aytib beraman sizlarga. Hissadan hissa. Xo'p. Gentra avtomashinasini bundan bir hafta oldin, 15 kun oldin, Alloh yolg'on chiqarmasin, 15 kun oldin naqd pulga $14,800-$14,900 olib tinglar deganimda, haligi osmonga qarab o'zi qiladigan ishini ma'lumi yo'q, ko'chaga chiqib nart o'ynab o'tiradigan yoki bo'lmasam mashina nima harfiga tushunmaydigan yoki bo'lmasam ish qilib bu narsa bo'yicha aqli yetmagan odamlar yo'q, hali tushadi, tekin bo'lib qoladi, falon joyga 14,5 ming tiqilyapti deganlar juda ko'p bo'ldi kommentariyalarda. Bo'lmagan gap bu. 14,5 mingdan sotilgan yo'q Gentralar. 14,700 eng kam sotildi. Hozirgi holatda
Biz o'sha vaqt 14900 dan sotuvdik. Hozir 15400 dan bo'lsa olib kelsinlar olaman. O'zingiz. Ha. 15400 dan jigarlar. Mayli 15500 dan ham olaman. Yaqin. Olaman. Ya qanday bo'lgan endi? Yong'oqchi chaqirish. Ko'tarilgan hozirdan. 15500 dan bo'lsa olaman. Avtomat full pozitsiya. Oq qora. Oqini bor-ku, mayli 15600 dan olaman. Qimmatroq olasiz. Ha. Qorasini 15500 dan olaman. Va shunda 15 kun hisobiga 7-8 dollar o'ylab ketdim. Shunda. Bu skidkangiz qachongacha davom etadi? Endi aytayapman-ku mana. Necha kungacha? Bu mana olayotgan videomiz, oxirgi mana hozirgi videomiz. Bu 13-iyul to 20-iyulga qadar destit qiladi. Olib kelsa olaveradi. 20-iyulgacha, ha, olib kelaversin, olaman. Zo'r. 15500 dan naqd sana berib olaman. Mana odamlar mol boqadigan odamlar molni olib semirtirib sotadi, to'g'rimi? Endi chunki ularning kasbi shu. Molni oqadi, yemish beradi, qaraydi unga. Biz ham shuncha pul tikkanimizdan keyin riskovat qilamiz. U pul osmondan tushib kelmagan. Biz kerak bo'lsa vaqtida o'sha sog'ligimizni yo'qotib, issiq ko'chalarda yurib, chekkan azobimizni evaziga topilgan pullar, mehnatimizni evaziga. Biz osmonga qarab tushib, tepaga qarab yotib, Xudo ber deb turib boyib qolganimiz yo'q. Boylar o'zidan-o'zi boy bo'lib qolmaydi. Mana qanchadan qancha mana akalar kuzatib turgandir. Insonlar mehnat qilganini orqasidan uy joy olishadi, mashina olishadi. O'sha har bir mehnat tarqasidan bo'ladi aziz yurtdoshlar. Rohati. Rohati. Shunday 15500 dan bo'lsa olaman. Olib kelaversinlar. Qora oq farqi yo'q. Qora oq oqini qimmat ham olaman. 15600 dan ham olaman. Demak, qora jentramiz hozirgi kunda naqd pulga 15800. Lekin yo'q. Yo'q. Naqdga yo'q. Qora jentram 15800 naqdga yo'q. Naqdga yo'q. Kutsa bir kunga sabr qilaman desa qilib berishimiz mumkin. Chunki o'zimiz uspet qilmayapmiz. Olib uje olgunimizcha uje odam tayyor sotilib ketilyapti. Uspet qilmayapmiz. Yig'ib uspet qilmayapmiz. Chunki kelish kam bo'lib turibdi. Nimani hisobiga bo'lyapti endi? Tugayapti jentram. Qayta tugaydi. Zavodda, salonda, zavodlarda tugayapti. Rasmiy jentram yaxshidagi. Konechno, jentra baribir. Legenda, yo'kin. Lasetti tugaganda odamlar jentra chiqqanda Lasettini qadriga yetdilar. 1.8, 1.8 Lasetti zo'r, Lasetti zo'r deb turib. Jentra ham tugaganda buni qadriga yetadilar. Odamlar Tikoni 1 tinga qimmat mashina shamolda uflasang uchib ketadi, deyardilar. Tiko hammaga kerak bo'ldi aka. Tikoni mastasi bo'lsa hozir bor-ku odamlar. Normalni pulga oladilar. Aka, ochiqcha gapda, bizdan so'ragan har narsani borida qadrla deydi. Imkoniyat borida olib qo'yish kerak. Oldingdan oqqan suvni qanday o'rganish? Shunday, shunday aka, shunday. To'g'risini aytsam, jem mashinalari 1 tinga qimmat, 1 tinga qimmat deb yotirgan odamlar bor-ku. Ular jem mashina emas, velosiped olishga ham imkoniyati yo'q anchalarda. BMW deydi, Mercedes deydi, boshqa deydi. O'sha BMW, Mercedes bor odamlarda bor-ku, kommentariy yozishga vaqti yo'q. Yo'q bo'lsa chiroyli so'z yozib ketadi. Omadingizni bersin. Alloh ishlaringizni rivojini bersin. Deb turib, chiroyli bir komment yozib qo'yadi. Ular yarim soat doston qilib yozishga vaqti yo'q. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam. Velosiped olishga ham imkoniyati yo'q. Ichi qora, mash qo'shnisini bir uyidan bir inson chiqsa, qo'ylab turadigan, qayerga ketyaptikan deb orqasidan g'ibat qiladigan shu o'shandaqa odamlargina undaqa noto'g'ri kommentlarni yozadi. Noto'g'ri narsalarni yozadi. Alloh ulardan, Allohdan so'raymiz, insof bersin. Jentramizda bosh to'lovi 4550 dollar bilan, oylik to'lovi 6100 dan tushadi. Ha, albatta, ikkita jentrani pulini to'laysiz 5 yilga. So'mda to'laymizmi? So'mda to'lanadi. Shunday. Aziz yurtdoshlar, yana bir narsalarni aytib o'tishim kerak. Qaysidir lizing kompaniyalar 90% lizing kompaniya, 95% desam ham adashmayman. 97% deb aytaman, javob berib. Lizing kompaniyalarga ishonmasliklaringizga maslahat bergan bo'lardim. Arzon narsani sho'rvasini it tatimas degan xalqimizda naql bor. Hozir mana lizing kompaniyalarni ustidan yozib yotibdilar, chizib yotibdilar. U kompaniya lizinglarda, firmalarda shunday yozilgan. Keling, keling azamat aka, bu yaqin mana meni qadrdonim kelib qoldi, qaranglar. Kutmagan holda mana qadrdonimiz keldi akamiz. Keling. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz bormi? Charchamaygina. Yaqin aka jonim.
Mana Azamat akamiz Surxondaryodan o'zimizdan hozirgi milliy kurash bo'yicha akamiz Toshkentda mana kelib yoshlarni qo'llab-quvvatlab aka baraka topayman. To'g'risi akamni joyiga borib turaman. Aslida har doim kuzataman bolalarni yaxshi trenovka qildiradi. Yaxshi bolalarga qaraydi. Har bir polvon ustalarimizni otalari polvon bo'lib o'tgan insonlarni ruhlari shod bo'lsin deb farzandlarini qo'llab-quvvatlab turibdi. Azamat aka sizga rahmat aka. Sizga savol bor. Bir qadashga qilib qo'yasizlar aziz yurtdoshlar. Shogird olasizmi? Milliy kurashda to'g'rimi aka? Katta trener bo'ladi aka. Shogird olarlarga bir joyda mana shu aka trenerlik qiladi. Xudo xolasa O'zbekistonimizda butun dunyoga tanitadigan insonlardan bittasi mana shu akamiz bo'ladi. Bir qo'llab-quvvatlab qadashga qilib qo'yasizlar kommentariyada. Yozib qo'yadi aka. Surxondaryodan bo'lgan akamiz buni yaqinmiz. O'zini bor kuchini yordam qilib mana shu shogirdlarimga ketgan jahon chempionatida 6 shogird bo'lamiz ketadi. Shogirdlarimga mana shu yordam tomonidan masalan hamma ham qilolmaydi. Inson o'zidan ko'nglida bor ekan bori nima kamchilik, nimadir mana shu insonlar rahmatda mana shunaqa insonlar boylar ko'payaversa, mana shunaqa avtosalonlarni egalar ko'payaversa, mana shunaqa odamlar ko'paysa Assalomu alaykum bo'ladi. Endi to'g'ri gapga yo'qman. Qaytarsa gapirdim. Borisani gapirdim. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Chempionlarga qadashga chiqib turing. Ertaga qalib chempion bo'ladi. Sizga to'g'ri savollar beraman. Inshaalloh. Aka bitta narsa aytib o'tib ketamiz. Mana shu yurtdoshlarning oldida bo'lmasa bunday qilamiz. Jahon chempionatiga chiqishdan oldin Toshkentda o'zida hali joyimiz bor-ku. Musobaqa uyushtiramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Qozog'iston Qirg'iziston, Tojikiston, Tojikiston, Rossiyani ham chaqiramiz. Rossiyani ham chaqiramiz, ha? Chaqiramizda bitta turnir uyushtiring akajon. Turnirda 7 ta bo'ladimi, 8 ta bo'ladimi? O'zi vest bo'yicha. 60 kilo, 70 kilo, 81, 90, 90, 100 plus. Plus, ha? Yana bitta 6 ta vest bo'ladi. Eng oxiri vesti. Endi o'zingiz aytganingizdek katta-katta sovrinlar qo'yaman deb sir bo'lib tursin. Aziz yurtdoshlar, polvonlar tayyorlaninglar. O'zim chiroyli-chiroyli bonuslarni qo'yamiz. Yutganlarga, birinchi o'rinda olganlarga o'zimda chiroyli sovrinlarim bor aziz yurtdoshlar. Sir bo'lib tursin-a. Aytmay turamiz. Birinchi o'rinda olganga yaxshi sovrin, ikkinchi o'rinda olganga ularga ham yaxshi sovrin, uchinchi va to'rtinchi o'rinda olganlarga ularni ham quruq qaytarmaymiz inshaalloh. Polvonlar tayyorlaninglar. O'zbekistonda xudo xolasa butun dunyo tanitadigan qilib bayroqlarini birgalikda ko'taramiz. Aka rahmat. Alloh razı olsun. Jonis sog' bo'lsin. Rahmat. Adamat aka, jonis sog' bo'lsin. Surxondaryo yosh yerlaridanmi? Shunday. Akamiz o'zi kelib qoldi. Allohga qasamki, qarang, Allohni o'zi mana har videolarimizda qanday chiroyli bir videolar qilamiz deymiz, mana jigarlarimiz kelib qoladi-da. Mana shunday akalarimiz bor, Allohga shukr. Bizlar birgalikda qiladigan ishlarimiz hammasi xayrli. Xudo xolasa. Demak, jentra haqida ma'lumot berdim. Endi keyingisi. Xo'p. Keyingisini ham aytamiz, mayli monzalarni ham aytamiz. Orqada endi mana kinda bulular bor, undaqa shart emas. Bezluki bor ekan, mana bezluki qorasini bo'yaytdik. 3950 bilan chiqadi. Bosh to'lovi. Naqd pulga $14,200. Oylik to'lov 5600 so'mni tashkil qiladi. Jentra bezluk hamma narsasi bor. 2023 5 probek avtomashinamiz. Ha, mana kinda bulyumiz, xudoga shukr, bir 2 oy bo'ldi yotibdi, hech kim olmaydi. To'g'risi. Aka, buni narxini ayta olmayman. Bu chunki eski bahoda olingan, qolib ketgan $14,100 buni olgandan ko'ra odamlar qora olyapti. A buni bir 13,000 bo'lsa, 12,500 bo'lsa, odamlarga avtomat karobka mana aka rangi uchun arzon deb tavsiya qilsak bo'ladi. Buni nima qilasiz? Yo, endi bu qimmat olingan, buni o'sha turgani yaxshi. Qachon ko'tarilsa, ilm ko'tarilmasin. Yurtimizda arzonchilik bo'lsin. Amin. Iloyam duo qilib qo'yasizlar. Qari insonlarimiz bekorga aytmagan. Yurtimizda arzonchilik bo'lsin deb oldin har duosida qo'lini ochib duo qilganlar, iloyam arzonchilik bo'lsin deb. Hozir nima qiladi? 100 tonnalab bug'doyni, 100 tonnalab guruchni bosib tashaydilar-da, iloyam ko'tarilsin dedi, ko'tarilgandan keyin sotamiz. Qimmatlasin dedi, qimmatlagandan keyin sotamiz. To'g'ri aytyapsiz aka. Undaqa qilmasligimiz kerak. Duo qilaylik, arzonchilik bo'lsin.
farzandchilik bo'lsa hamma yo'q bo'ladi. O'zingiz ham Rahmon aka salonda o'tirasiz, lekin hamma narsadan xabaringiz bor, bilasizmi? Hammasidan xabarim bor, aka. O'zingizga gapirib ketaverasiz. Xabaringiz joydarsiz deb aytasiz. Bitta narsa aytaman. Tilim mening balodir, har baloga salodir. O'sha uchun jim yurgan yaxshi. Gap yo'q aka. Sizlar laklar. Ko'zni qisqanmang. Shunday. Shunday. Aka, savol. Endi mana 2-3 yil ketyapsiz bilan ishlashimizda, hamkorlik ishlashimizda. Toshkentga qanaqa qilib kelib qo'ygansiz? O'zi siz Surxondaryodan bo'lsangiz, qanday qilib Toshkentga kelib qo'ygansiz? Shu haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Aka, yana trendga chiqarmoqchimiz deyman-da men. Endi Toshkentga kelishingizni so'rayapman. Endi o'tgan xala butun hamma joyga tarqatdilaring, hamma joyga tarqalib ketdi. Endi bu Toshkentga kelishimga sababchi to'g'risini aytadigan bo'lsam, ayolimda juda ham ko'p hissasi bor. Biz Xorazmda ishlab yurgan vaqtimizda dadasi, hamma narsamiz yetarli, Allohga shukr. Toshkentda uy joy qilib qo'yibsiz. U uy joyda kim yashaydi? Keling, yaxshi hayotda yashaylik, Toshkentga borib yashaylik deb turib, ham u yerda havosi ayolimga to'g'ri kelmaganligi uchun, o'zi ayolim aslida Xorazmlik, to'g'ri kelmaganligi uchun Toshkentga men kelmayman deb turib rosa urush qilganman. Chunki men Xorazm viloyati, Xorazmda, Urganchda meni juda ham ko'pchilik taniydi. Men Xorazm xalqini juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga? Xorazmda men juda ham bunday chiroyli qilib aytganda, maza qilib yashaganman. Maza qilib yurganman. Kafelarga kirsam pul olmasdi, restoranlarga kirsam pul olmasdi. Qayerga kirsam zelyoniy edi. Chunki ko'pchilikka mashin berib tashagandim, Vikupga. Vik degan narsa bor, bu endi o'zaro kelishuv degan narsa. Hozirgi holatda odamlar nasiya savdo deb aytadi. Toshkentda nasiya savdo deyilgan narsalarda ham 80% hozir через bank bo'ladi, asli haqiqat kerak bo'ladigan bo'lsa. Shuning uchun nasiya savdo deb turib, endi mayli uni ham gapirib o'tirmaylik, ertaga u ham tema bo'lib ketmasin. Xullas, bunga Toshkentga kelishimga ayolim sababchi bo'ldi. Keldik, yaxshi yashadik. Yaxshi, dadasi biznesingizni endi shu yerda rivojlantiring deb qo'ymadi. Bitta joy ochdik, keyin ikkita joy ochdik, keyin uchta joy ochdik. Xullas, har kuchli erkakda orqasidan bir kuchli ayoli turadi deydi. To'g'ri. Amir Temurni ham Bibixonim Amir Temur qilganmi? Shunday, yo, to'g'risini aytish kerak. Chunki oilada ayoling yaxshi bo'lsa, maslahatgo'y, bir-biring bilan podeshka qilib, oilada tinchlik bo'lsa, eng g'alamisi. Erkak yaxshi yursa, tinch yursa, yeydigan noni ham, qiladigan biznesi ham gullab yashnayveradi. Halovat bo'lsa. Halovat bo'lsa. Agar oilada million topsin, halovat bo'lmasin, havoga ketadi. To'g'ri aytasiz. Foydasi yo'q. Gap yo'q. O'sha uchun Allohga shukronalar qilamizku, cho mingdan ming az yurtdoshlarga rahmat aytamiz. Shunchalik qo'llab-quvvatlab, podeshka qilganlari uchun, bizga bo'lgan ishonchlari uchun. Sizni muxlisizman deb keladigan odamlarni o'zi yetarli menga. Menga negativchilar shart emas. Men ularga e'tibor ham bermayman. Aka, Mo'zani bitta tanishiga yana savollar bor. Sizlarga murojaatim so'raysiz. Nima deysiz negativchilardan yozsak ko'p yozadi. Negativchilargami? Rahmat aytamizmi yo darsi yozasizmi? Negativchilargami? Aytadigan zo'r so'zlarimiz bor negativchilarga. Monza avtomashinamiz 16 000 km yurgan. 2023-yil avtomat korobka. 1.5 atmosferni 82 80 benzin quysa ham yuradi, lekin 92 quyish kerak. 6 6.5 litr benzin edi. Bu avtomashinamiz naqd pulga $17,500. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa $4,250 bilan chiqadi. Oylik to'lovi 7 million so'mni tashkil qiladi 5 yilga. 5 yilga 7 million so'mni tashkil qiladi aziz yurtdoshlar. Da. Endi hozirgi negativchilarga aytadigan nima bo'yicha bo'lsa, bitta musiqa chalamizda maza qilib joylashib olasizda, bir chiroyli qo'shig'imiz bor negativchilar uchun. Bir ro'yxatni chiqaramiz endi. Ha, ketdik. Sherga. Rahmon aka, oxirgi 20 kun davomida ancha trendga chiqib, ancha munchasiga o'tkizib yubordingiz aka. Oxirgi gap so'zlar, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan gap so'zlar haqida nima fikr bildirasiz aka? Aka, Instagram, YouTube'larda, haliga Telegram'larda tarqalib ketgan video, bu kesib olingan video. Ozgina joyi montaj qilingan demayman, oqlamayman o'zimni. Aka, odamlar bor, haqiqiy boy odamlar bor. Uyi bor, mashinasi bor, joylari bor, boy odamlar bor-da. Keyin oddiy insonlar bo'lsa ham aqlan boy odamlar bor. Aqlan boy degan narsa uni ham bir
alohida bir ma'nosi bor-da. Keyin negativchilar bor. Bu negativchilarga meni aytadigan hech qanaqa bir o'zimni oqlaydigan narsam yo'q. Tangani har doim ikki tarafi bo'ladi-da aka. Bir tarafi, ikkinchi tarafi. U Telegramlarda tarqalgan video u bir tarafi edi. Ikkinchi tarafi esa boshqacha bo'ladi. Spotlab bering, ikkinchi tarafi qanaqa deganda, masalan, shunday bir inson turibdi, shunday bir inson keldi-da, bir insonni surib yubordi. Yiqildi. Aqlan hali ko'zi bilan ko'rgan narsasi nima bo'ldi? Boyagi insonni yiqitib yubordi. Odamlar aytadi, mana uni qara dedi, mana u keldi-da dedi, mana uni urib yiqitdi dedi. Lekin ikkinchi tarafi nima? O'sha odamni ustiga narsa tushib ketish kerak bo'lgan yo bir g'isht tushib ketish kerak bo'lgan vaqtda surib yuborib qutqarib qolgan bo'lishi mumkin. Mana bu isboti bo'ladi. Tanganing ikkinchi tarafi bo'ladi. Odamlar faqat bir tarafini ko'radi. Ikkinchi tarafini ko'p ko'rmaydi ko'pchilik aka. Meni esa haliga aytib o'tganimdek, o'zi boy odamlar bor. Men aqlan boy odamlar bor. Boyagi aqli zaif negativchilarga esa meni beradigan hech qanaqa javobim yo'q. Ular men uchun aqlan zaif insonlar deb hisoblanadi. Aqlan boy odamlar esa meni so'zlarimni o'sha videolarda ko'rib o'zlari to'g'ri bir xulosaga kelib, xulosa chiqazib olishadi. Har bir odam o'zini qiladigan narsasini bilib qiladi. Men hech narsadan afsus qilmayman. O'sha uchun aziz yurtdoshlar, har bir narsani tanganing ikki tarafi bor. Men bu yerda bir tarafini ko'rsata olganman, ikkinchi tarafini ko'rsata olmasdim. O'ziga yarasha sabablari bor. Anvar aka, menda ham savol bor aka. Mana anchadan beri siz bilan mana ishlayapmiz. Shu har doim shu xonangizga kirganimizda shu medal ko'ramiz-da. Qanaqadir medal, lekin shu haqida hech to'xtalib o'tmagansiz. Bu nima o'zi bir sir bo'lmasa? Agar sir bo'lmasa, shuni ham bir oydinlashtirib ketsak bo'larmi aka? Aka, men hech qachon men qilgan ishlarim, maqtanish uchun emas. Men qilgan ishlarim Allohga shukr juda ham ko'p. Lekin men ko'pini 90% ni chiqarmaganman, aytmaganman, gapirmaganman. Hozir shu narsani ham o'zi kerak emas deb o'ylayman. Hozir shu narsani ham chiqarsam, ba'zilar maqtanyapti deyishi mumkin, ba'zilar negativchilar bor, boyagi aqlan zaif insonlar. Ular kommentariyada yana bir narsalar deyishi mumkin. Agar shart desalaring, mayli chiqarib, isboti bilan ko'rsatishim mumkin, isboti bilan gapirishim mumkin. Isboti bo'lsin, endi shuncha bloger kelgan aka. Shuni aytyapman-da aka. Biz o'chirmaymiz, mana shu holatda turamiz. Men ham bo'lmasam olib chiqdim. Mayli, bu narsa haqida endi so'rab qoldingiz. Allohga shukr, bizni qilgan ishlarimizni Alloh bilsa bo'ldi. Birinchisi. Ikkinchisi, ba'zi ehsonlarga chiqqanmiz, ehsonlarga chiqqanimizda ba'zilarini olganmiz, ko'plarini olmaganmiz, ko'plarini qilmaganmiz. Kimlargadir o'rnak bo'lishi uchun, kimlardir Alloh qalbini go'zal qilishi uchun, kimlardir qalbini yumshatish uchun biz o'sha videolar, ehson videolarini qilganmiz aka. Endi boyagi Telegramchilarga, boyagi Instagramga qo'yuvchilarga ularga aytadigan bir narsamiz bor. Ularga aytadigan bitta joyim bor. Aziz yurtdoshlar, sizlar bir narsani to'g'ri tushunishlaringiz kerak. Boyagi Telegramlarga tarqalgan insonlar, ular qanday insonlar? Ular o'zlarini Telegramlarini, o'zlarini Instagramlarini ko'tarib olish maqsadida haligi xalqqa tanlaydigan, xalq uni qo'llab-quvvatlaydigan, masalan, uni xalqning nazariga ozgina tushgan insonlarni bu haligi zo'r-zo'r joylarini bor-ku, xalqning g'azabiga tegadigan, jig'iga tegadigan, haligi asabini chiqaradigan joylarini oladi-da, qo'yadi. Nima uchun? Ko'proq promotor bo'lish uchun. Ko'proq odamlar ko'rib, o'sha Telegram kanallarda rivojlanishiga hissasini qo'shish uchun shunaqa odamlarni, boylarni yoki katta-katta biznesmenlarni ozgina boshqacha gapirgan joylar, tangani bir tarafini chiqarib yuboradilar, ikkinchi tarafini. Nima uchun? Kambag'al insonlarda, qiyinchilikda yurgan insonlarda yoki bo'lmasam shu muhtoj insonlarda Telegramlar chiqarmaydi. Nima uchun kasalman, kasalligi, kasallikda davolashga pul yo'q insonlarga Telegramlar chiqarmaydi? Muhtojlar. Pul bersangiz chiqaradi. Bu Instagram, bu YouTube, bu hali Telegram kanallari bularga 1000 dollar bersangiz chiqaradi. Lekin bir kambag'alga foydasi tegadigan ishni hayotda qilmaydi. Ular chiqarmaydi. Chiqarmaydi u Telegramdagilar. Shu qani o'shanday isbotlasin-da, banitsalarga borsinlar, muhtoj insonlarda mana bu inson buyragini almashtirish kerak, mana bu insonni palon pul ketar ekan tuzatish uchun, mana shu inson yashab ketar ekan deb turib telegramlarga chiqarmaydi, yo'q. Mashhur insonlarni bir aytgan haligi emotsiyaga berilib, yoki bo'lmasam bir yuragidagi aytilgan gaplarini
noto'g'ri qilib, noto'g'ri so'zlarni yozib chiqazib yuborishadi. Ulardan ularga foyda bor. Nima foyda bor desangiz, hozirgi aytganimdek, Telegramlarga chiqarsa, odamlar bir-biriga tarqatadi. U Telegramlarga ko'proq odam obuna bo'ladi. Bu Instagramlarda ko'proq odamlar tomosha qiladi. Lekin bir kambag'al insonni, bir bechora insonni qiynalib turgan qo'ni qo'shnisini chiqarmaydi. $1000 bersa chiqaradi, bo'lmasa chiqarmaydi. Kasallanmaydi. Endi o'sha narsani aytishim kerakida aytdim. Men 2020 yilda karantin bo'ldi. Karantinda o'sha Urganchda, Xorazmda shu mehrga muhtoj bo'lgan, qiynalgan oilalarda juda ham ko'p edi. Karantinda odamlar ishsiz qolib ketdi. O'sha holatda o'sha mahallalarga shu qiynalgan oilalarga qo'limizdan kelguncha yordam berdik, qo'limizdan kelguncha qo'llab-quvvatladik. O'sha uchun men to'g'risi hayotimda xursandchilik katta bir mukofotlardan bittasi bo'lgan bu men uchun prezidentimiz tarafdan bizni mana shunaqa narsa bilan mukofotlagan mana medalimiz bu medal bu O'zbekiston Respublikasi mehr saxovat ko'krak nishoni guvohnomasi mana bunda prezidentimizni jonlari omon bo'lsin bizday insonlarda tadbirkorlarda qo'llab-quvvatlab bizlar uchun e'tibor berib bizlarni qilgan o'sha nima deydi mahallalarga o'sha muhtoj o'sha yordamga muhtoj bo'lgan insonlarni biz esdan chiqarmasdan turib o'shalarga yordam qilganligimiz uchun biz o'qimagan 6-sinf 7-sinfgacha o'qigan odam uchun prezident tarafdan beriladigan hokimni o'zi Xorazm viloyatini hokimlarini o'zi bizni mana shunday narsalar bilan bizni menga telefon kelib hokimiyatdan telefon kelib sizni hokimiyatga chaqirishyapti deganiga men hayron qolganman nimaga ekan kelsangiz ko'rasiz deganlarida men borganimda hokim bizni gullar bilan mana shunday mahallalarga yordam ko'rsatganingiz uchun Rahmonali Mirzayev sizni olqishlab qolamiz sizni shu nimamizga chaqirib qolamiz deb turib mana chaqirganligi uchun men uchun bir katta baxt bo'lgan. Men u xursandchiligim u menga qilingan prezidentimiz tarafdan, hokimlar tarafdan e'tibori uchun men prezidentimizga mingdan ming rahmatlar aytaman. Bizday insonlarni, bizday tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlab mana shunday mukofotlar bilan, mana shunday medallar bilan mukofotlaganlaringiz uchun rahmatlar aytamiz. Hammaga nasib qilsin. Bu o'qimagan inson uchun bunday mukofot, bunday medallar bizning tushimizda ham kirmagan. Orzu bo'lgan. Bu mana bu narsa Allohdan hammaga so'raymiz mana shunaqa prezidentimiz tarafdan medallar olishini. Bizga nasib qilsin. Ilohim hammaga nasib qilsin aziz yurtdoshlar. Opa singillarimiz kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qolasizlar. Albatta, negativchilarga Allohim insof bersin. Ularda ham shu nima deydi? Oylarda oilasida tinchlik bo'lsin, boy badavlat bo'lsin. Musulmon inson boy bo'lish kerak deydi. O'zi boy bo'lmasa ham qalban boy bo'lish kerak. Qalban boy bo'lgan inson hech qachon birovga yomonlik qilmaydi. Hech qachon birovga g'arazgo'ylik qilmaydi. Hech qachon birovni dilini og'ritmaydi. Hech qachon birovni orqasidan g'ibat qilmaydi. Aziz yurtdoshlar, u g'ibat qiladiganlar uchun, u noto'g'ri tushuncha bilan Telegramlarga tarqalib ketgan videolar uchun gapirib yotgan aqlan zaif bo'lgan insonlar uchun mana ularga beradigan o'zimni oqlaydigan hech narsa yo'q. Men o'zimni ular uchun oqlamayman. Mani bilgan biladi, bilmasa Alloh biladi. Aziz yurtdoshlar, endi aka degan bitta qo'shiq eshitdinglar endi akadan. Keling, bolam. Keling. Mana shu bolajonim. Mana shu bolajonim Samarqandda yashagan. Shu yigit rosa qiynalib Turkiyalarda yurgan. Rossiyalarda ishlab yurgan mana shu yigitni men o'zim farzandimday qilib olib qoldim yonimda. Tez orada mana shu yigitni hozir vokalga qatnashtirib yuribman. Vokal degani bu qo'shiqchilarning ovozini to'g'irlab, ovozini chiroyli qilib beradigan joy, jonli ijro bo'yicha. Sponsor ekanda. Shunday. Mana shu bolamga men o'zim yordam berib, o'zim sponsorlik qilaman. Sizlar bitta podeshka qilib qo'yasizlar, xudo xolasa lider mediamizdan haqiqiy ovozi bor, talanti bor yigitlarni singillarimizni chiqarishga qo'ldan kelguncha yordam beramiz. Va shuni aytib o'taman, haqiqiy biznes rejasi bor. Do'stlarimiz imkoniyati yo'q, finansiy tarafdan, mablag' tarafdan qiynalib turgan
lekin biznes rejasi aniq zo'r bo'lgan ukalarimizni o'zim qo'llab-quvvatlayman, o'zim yordam beraman. Birgalikda o'zimiz birgalikda bizneslar yaratamiz. Birgalikda aka-uka opa-singillarimizga ish o'rinlar yaratamiz, yurtdoshlar. Inshaalloh. Sizlar faqat chiroyli kommentariya qo'llab-quvvatlab tursalaring shuni o'zi bas. Boshqa narsa kerak emas bizga. Bola jonim, bir qo'shiq aytib ber yurtdoshlar uchun. Chiroyli qilib. Jonli bo'ladi. Fonogramma yo'q. Fonogrammadan men odamlar fonogrammadan bezib qoldimi deyman. Bir jonli yigitlarni jonli ijro qiladigan qizlarimizni chiqaramiz xudo xolasa inshaalloh. Bos bola jonim. Sen uchun birov ko'rmas tushingni. Avvalo Xudo de qilib qilgin ishingni zolim bo'lib qolma yig'ib olgin ishingni xor qilganni bandasi bor etolmas Rahmat bolam, rahmat. Omadingni bersin bolam iloyam. Kamolingni bersin iloyam. Ishlaringni rivojini bersin. Xalqqa xizmat qiladigan, to'yga borganda 5000 so'raydigan emas. Qiynalgan insonlarga yordam qiladigan inson bo'lib yetishgan iloyam. Aka, eng qiziqarli payt kelyapti. Haqiqiy obunachilar kutgan. Pul topiydi qo'l mashinalari abzor qoldi. Bitta shular abzor beramiz. Bitta sikkalaki bir udanliklar cholib bir chiroyli qilib qo'shib qilsak aka, nima deysiz? Ketdi aka. Desert boshlanyapti, desert akalar. Haligi g'ibatchi, haligi g'ibatchi va haligi negativchilar. De aytadigan so'zlari. Qaranglar. Bank foizini yeb mazza qilib yuribsanmi dedi. Bo'yningda shuncha mikrofon bilan mazza qilib yuribsanmi dedi. Gelikni qaysi pulingga olding dedi. Endi qaranglar, shunday kommentariyalarni o'qidim. O'zing jem sotib, nima uchun mers minib yuribsan dedi. To'g'ri? Endi qaranglar. Shunday insonlar bor, o'zi velik sotib, nima uchun jentra minib yuribdi? Velik minib yursa bo'lmaydimi? Taga, savolga javob mana aka. To'g'ri javob bo'ldimi? Aziz yurtdoshlar, inson o'ziga to'g'ri keladigan, ma'qul keladigan ishni qilish kerak. Kimdadir majburlash kerak emas. G'ibat qilish kerak emas. G'ibat qiluvchilar bu Allohning o'zi biladi qayerda qanaqa savolini, javobini berishdi. G'ibat qilish kerak emas.
Endi esa aziz yurtdoshlar, Damas va Labo avtomashinamizni yurtdoshlarimiz uchun bir sindirib beramiz. Nima dedingiz? Bo'lmasam, Muhsinjon ukamiz, o'zimizda jigarimiz, bir bilan har doim birga. Maraban durmagan ekan. Yo'q, demaymiz demagangiz. Demaymizmi? Hamma kutyapti lekin. Qarang, bo'lmasam. Ba'zi insonlarga afet. Namazı bizden arzon çıkarıp bir olmaydı deyilgen. Bana sorun en kümüne son noktada. Gece kıyken grafikim kana bitti stop. Ben şimdi bitti stop, kümüllemeyler leken. Hani gitti mi? Hani gitti? Hani gittik? Demek bazı insanlarda afiyetim var. Damaz masalası boyunca 1950 dolar falan çıkarı veremem de gelirken biz 1950 demeyemez. 1900 kan demeyemez. Bosa bosan halkımızga bosan, aziz yurttaşlarımızga bosan, uçulligi hamaras kotu bilen işte 1850 dolar bilen kesin halk mazaksın. Oylik to'lovini aytmadi demasinlar. 3 yilga 4 million 600 ming so'mdan. 4 kun 5 kun banklarda sarson bo'lib yuraman desa 4 million 550 500 ming 4 million 450 ming so'm qilib beriladi. 150 ming so'm uchun 100 ming so'm uchun 3 kun sarson, 4 kun sarson bo'lib yurishni xohlab bir 20 ta qarindoshini olib kelib, kimning nomiga chiqishini bilish, o'sha kimning nomiga chiqishiga rozi bo'lsa, 4 kun sarson bo'lishiga 4 million 450 ming, 4 million 400 ming so'mdan qilib beramiz. Bu tarafda kameralar ham bor, bu tarafda kameralar ham qolib ketdi. 5 yilligi esa 2 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 400 ming so'mda tashkil. Sakkiz ming 200 so'm demaymiz naqd. 8000 150 kam demeyiz. 8100 kam demeyiz. Bursa bursun aziz yurttaşlarımızga, halkımızga, opatinlerimizga bursun. Bir maza kısınlar. 8050 dolardan to 20 Eylül'e geçe Raspradaja elan kıladı Lider Hafta City. Endi esa Labo avtomashinamiz keldi. Yurtdoshlar zerikib qolmasin, bitta obshi bitta baraban urib beraman. Ya bu bu o'zimni jigam, o'zimni ukalarim bular. Akalar. Bu deylik bolalar boshqa ko'rib turibdi. Jigarlarni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Gap yo'q. Labo avtomashinamiz. 8200, 8300 deb o'tirmaymiz aziz yurtdoshlar. 8150 ham demaymiz aziz yurtdoshlar. Kesinlar, ko'rsinlar, maza qilsinlar. 8050 dollardan Labo avtomashinamizni qo'yib yuboramiz yurtdoshlar maza qilsin. 8050 dollar. Shunday. 2800 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 200 ming so'mda tashkil qiladi aziz yurtdoshlar. 5 yilligi 3 yilligi 2,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 300 ming so'mda tashkil qiladi. Oylik to'lovi. Katta rahmat Muhsinjon harakat toping. Xo'p, endi esa navbat Tracker avtomashinamizga. Bu Tracker avtomashinamizda pitnosi bor ekan. LS bu birinchi pastasi deyiladi.
avtomat korobka, faqat lyuki bo'lmaydi. 1-2 uchta mayda chuda ishi bo'lmaydi. Diskasi mandaqa seri bo'ladi. Bularda esa mokri bilan seri aralashgan bo'ladi. Farqi. Bularda mandaqa joy bo'lmaydi. Nima deyinglar? Slipoy zona bo'lmaydi. Cruz control bo'lmaydi. Bularda bunda esa bo'ladi premierda. Shunday. Parkovka bo'lmaydi. Demak, LS avtomashinamiz naqd pulga $15,500. Trekker. $15,500 Gentra'ni pulga. 14 000 km yurgan avtomashina. 23. Pitnosi bor 23. Mashin bosh to'lovi $3,100 bilan oylik to'lovi $6,672,000 so'mda tashkil qiladi 5 yilga. Aziz yurtdoshlar, pitnosi bor. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa $2,650 bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovi $8,960,000 so'mda tashkil qiladi aziz yurtdoshlar. Yana shu narsani aytib o'tishim kerak, do'stlar. Qayerdadir o'zini puliga yoki bosh to'lovsiz desa, bosh to'lovsizga qiziqib qolmanglar. Men undaqa avtomashinalar chiqarib bera olaman. $7,000lik avtomashinaga bank esa $9,000 beradi. Sizlarni $7,000lik mashinaga $2,000 qo'shimcha qarzga tiqib, $9,000 qilib, bosh to'lovingizni bankdan yechib olinadi. Bosh to'lovsiz degani, u 7000lik mashinani 7000ga berib, 2000 bosh to'lovini kimdir qissasidan to'laydi degani emas, aziz yurtdoshlar. Shu narsani esdan chiqarmanglar. Bu avtokreditda o'zi biznes sohasida bu hayotda shunday bir sir sinovatlar bor, sizlar tushunmaydigan, sizlar bilmaydigan, odamzoti ko'zi ko'rsa ham aqli yetmaydigan, aqli yetsa ham nima ekanligini tushunmaydigan narsalar bor. O'sha uchun qayerda bir narsa tekin desa, yugurib ketavermanglar. Mana men har doim aytganimdek, 95% leasing kompaniyalarga ishonib qolmanglar. Ular nima qilishadi? Leasing kompaniyalarida bitta ozgina joyini aytib beraman. Ishkasini ayting. Ha. Barchasini demayapman, 90-95% ini aytayapman. Meni maqsadim xalqimiz, yurtdoshlarimiz. Men baribir bu ishni qachondir tashlab ketaman. Baribir boshqa ishlarga, boshqa bizneslarga o'tib ketaman. Shu o'zim kerakli narsalarni reklama qilib, odamlarga foydasi bor narsalarni reklama qilib, keyin-keyin misol o'sha narsalarni ham tashlab ketishim mumkin. Menga u reklama ham shart emas. Menga bu avtosalonlar ham shart emas. Prosta ko'zim bilan o'zimni aldanganim uchungina qaror qilib, shu nimada oldimga maqsad qo'yib, qasam ichib, mana shu bir odamlar mana shu yonib turganini ko'rganim uchungina bu narsani men qildim. Shu odamlar bilsin deyapsizmi? Bilsin. Sir sinovatini $2,000lab, $3,000lab tiqib yotgan narsalarni hozir $500ga tushirib tashadik. Hali boshqa bizneslarga aralashsak, u bizneslarga ham sir sinovatlarini bilib qanaqadir foyda, mosht foydamiz tegar yurtdoshlarga, odamlarga. O'sha uchun aziz yurtdoshlar, leasing kompaniyalarda shunday. Masalan, Trekker avtomashinasi ko'chada sotilyapti, $20,000. Masalan deyapman. Masalan, leasing kompaniyalar aytadi, biz sizga buni davlat bahosiga $18,000ga qilib beramiz deydi. Masalan, biz aytamiz $20,000lik mashinaga bosh to'lovingiz $5,000 bilan chiqadi, oylik to'lovingiz 8 milliondan tushadi deymiz, ha? Ular nima deyshadi? Bosh to'lovingiz 5 ming emas dedi. Avtosalonlarnikiga o'xshab dedi. 4,5 ming emas dedi. 4 ming to'laysiz dedi. Ha, Rahmon aka aytgandek 8 milliondan emas dedi. 5 milliondan to'laysiz dedi. Bunday qarabsiz-ku, 5 milliondan kobotga to'lab yuribsiz. Deysiz, men Trekker olganim ma'qul deysiz. Borasiz, shartnomalarga qo'l qo'yasiz. Shartnomalarni bironta inson o'qimaydi. O'qimishli insonlar ham o'qimaydi. Tushunmaydi. Tushunsa ham rozi bo'lib qo'yaveradi. U yerda shunday narsalar yozilgan, odamlarda uncha-munchasini aql etmaydi. 98% odamlarda aql etmaydi. O'zimizda davlat ishida ishlaydigan og'aynlarimizda o'zi borib tushib qo'yildi shu leasing kompaniyalarga. Qanday narsalar yozilgan? 60 ish kuni yoki 120 kun ish kuni. Bu degani 3 oy deyilgan misol 90 ish kuni bo'lsa, odamlar fikr qiladi 90 ish kuni, demak 3 oy ekan deb turib. Aslida undaqa emas. 90 ish kuni deyilgandan keyin shanba bozor kunlar olib tashlanadi. Bayramlar olib tashlanadi-da, u aslida 5 oy, 6 oyga cho'ziladi.
5 oy 6 oydan keyin borib, menga Tracker avtomashinasini va'da qildingiz. Oldindan 4000 berdim, yo 10000 berdim. Oyiga 5 milliondan bepul tushadi degandingiz. Men Rahmonali deganga borib 7 milliondan olmagandim. Sizga ishonib turib olgandim. Tracker avtomashinasi zavoddan kelmayapti dedi. Kechirasiz dedi. Sizga dedi, Cobalt dedi yo Gentra tavsiya qilsak bo'lmaydimi dedi. Cobalt Gentra tavsiya qilgandan keyin alo bechora odam qanchada keladi dedi. Mayli dedi, 90 ish kuni emas, 60 ish kunida olib keltiramiz uni dedi. Uni dedi, javob olib keltiramiz dedi. Bo'ldi. Maqsad nima bo'lib qoldi? Pullarni aylantirib, odamlarni qonini ichib, o'sha pullarni qaytarib bera olsa, 1 yildan keyin qaytarib beradi, qaytarib bera olmasa, uxladi shu puliga. Odamlar keyin nima qiladi? Yozadi. Yozgandan keyin nima qiladi? U ana hujjatga 77 xil o'ziga ma'qul narsalarni qilib qo'yibdi, chiroyli qilib. U prav, qonun taraflama u prav. U chiroyli qilib qo'yibdi-da. Mashina yetkazib bera olmasak, aytgan mashinamizni olib kelib bera olmasak, yana qo'shimcha ravishda ma'lum miqdorda kutishingizni yoki mashinani almashtirib berishimiz shartlari bor. Yoki bo'lmasa, mana shuncha vaqtdan keyin pulingizni qaytarib olishingiz mumkin. Mana unday holatlarda qaytarib olishingiz mumkin deb yozilgan odamlarda chalg'itilgan narsalar bo'ladi. Arzon sho'rvani bittasi emas degan naql bekorga emas. Shu masalan yana bitta sirni ochaman mayli. Mayli bo'lsa shu xalqimizga bo'lsin. Majbur odamlarga kerak ekan haliga bir sim ustiga tikka turib, bir sim bo'lsa ham arzon olaman deb turib, bizda sifat degan narsa yo'qolib qoldi. Bizda arzon narsaga yugurib qoldi odamlar. To'xta, mana u narsa sifatli bo'lishi mumkin degan narsani esdan chiqarib qo'ydik biz. Endi men buni qanday nima demoqchiman? Mayli, kommentariyada yomon yozsalar yozsinlar, noto'g'ri tushunsalar tushunsinlar. Bir biznesmen o'rtog'imiz bor-da, bir biznesmen o'rtog'imiz. 10 dona joy ochib qo'yibdi. 10 dona joy. Nomlari 10 xil. Nomlari 10 xil. Ovqatlanadigan joyda odamlar shunday, inson zoti shunday. Issiq yoqmaydi, sovuq yoqmaydi. Bir kafega boradi, ovqatlanadi. Odamzod bezib qoladi o'sha kafedan-da. Keyin dedi, mana bu yerda dedi, undan ham zo'ri bor dedi, unga o'tadi. Boratda ana u kafe buzilibdi dedi. Bo'lmay qopti dedi. Buni unga yomonlaydi borib. Keyin nima qiladi? U kafe ham bir odamniki. Bu kafe ham bir odamniki. Undan keyingisi ham bir odamniki. Qozon bitta. 10 ta qozon bitta. Prosta odamlarga shu kerak bo'lib qoldi, aka. Bitta joydan 8 ta do'kon ochib qo'yibdi. Lekin har xil odam qo'yibdi. Borsangiz hammasi bir-birini yomonlaydi do'konlar. Odamlar unga qarsak chaladi. Ehson tarqatsak odamlar tarqatmaydi odamlarga. Ikkita qiz yerga yumalab yotsa tarqatadi. Yoki bo'lmasa bir sal odamlar jig'iga tegadigan narsalarda tarqatib yuboradi, million prosmotrlarni uradilar. Mayli akalar, mayli opalar, qalb nima deymiz? Qalb go'zal bo'lsin. Vijdon toza bo'lsin. Vijdon toza bo'lsin. Qolgani bir gap bo'lar. Ha, bo'lasi. Bir kuni yaxshi bo'lib ketarmiz. Bir kuni yaxshi bo'lib ketarmiz, Xudo xolasa. Inshaalloh. Men aytmoqchi bo'lganim nima? Undan chiqadi, munisiga boradi, undan chiqadi, unisiga boradi, hammasi bitta odamniki. Meniki demadingiz? Yo, to'g'risi. Lekin men maqsad qilib qo'yibman, mana shu joyimda aniq narsa sotaman. Men 100 dollar, 200 dollar qimmat sotaman hamma joydan. Lekin aniq narsa sotaman. Lekin boshqa joylarimda sotadilar. Pitnosi bor narsalarni 100 dollar arzon berib yuboradi, odamlar tekshirmay olib ketaveradi, odamlar tekshirmaydi. Salondan chiqadigan 10 ta mashinada 4 tasta kraska bor. Sport o'ynasalar borib tekshirib beraman salondagi mashinalarni. Lekin odamlar salonlarga ishonchi bo'lganligi uchun borib tekshirmay olib ketishadi. Men salonlarni yomonlamayapman, bor haqiqatni gapiryapman. Berga kelingan 10 ta mashinadan 6 tasi olib qolinadi, 4 tasi boshqa joylarimga ketadi. Ular egalari nima qiladi? Mayli shu pitnosi uchun mana shu joyda kraskasi bor ekan dedi. 0 mashin 100 dollar arzon ola qoling dedi. Men aytaman bu joyimga 100 dollar arzoniga, 1000 dollar arzoniga ham olmayman. Chunki va'da qilganman men 10 million kamiga beraman deb turib. Nargi salonimga olib boring, olib qoladi 100 dollar kamiga deb. Olib qoladi bollar. Chunki pitno u
bir xil insonlarga nevajli narsa. Ko'rmaydi ham, ko'rinmaydi, umuman ko'rinmaydi, bilinmaydi. Umuman bilmaydi. Bilmagan bilmaydi. Uni mana man degan ustalar bilmasa bilmaydi. Aziz yurtdoshlar. O'shanda 100 dollar, 50 dollar uchun aldanib qolmanglar degan maqsadda aytayapman. Keyin ba'zida mashinam qolmay qolsa, masalan ayolim bo'ladi shu yerda, bir kun kutishda kutishga rozi bo'lsalargina o'sha aytilgan narxga, narxga avtokreditga kuttirmaymiz. Avtokreditda har doim bor. Chunki narx puldan bizga foyda qolmaydi. O'zini puliga qilib beramiz. Lekin kutsalar qilib beramiz. Shoshilinch bo'lsa boshqa joydan olaveradilar. Avtokreditda hamma vaqt bor. Avtokreditda hamma vaqt bor degan sababi odamlar aytishi mumkin, aka, nima uchun narxga yo'q, avtokreditga bor? Narxga foyda qolmaydi-da. Mana yerda 60 ta, 80 ta odamni men epla olmayman. Foyda qolmagan narsani men ochib qo'yib, mana yerda 70 ming, 80 ming dollar rasxod qilib o'tirib, odamlarga men narxga o'zini puliga deb turib, men qana qilib daromad topaman? Meni daromadim shu avtokreditdan bitta mashinadan 400-500 dollar pul qolaman. Men yoshirmayman. 400-500 dollar bitta avtomashinadan foyda qilaman. O'shanga rozi bo'lsalar, kina kesinlar. Avtokredit. Avtokreditdan qoladi foyda. Bu 24 markami? Trekerlar hammasi 23. Endi bu premier premier turbo ekan. Plus bo'lishi ham mumkin. Plusmi deyman bu? Shuni ko'ring, plusida paragraf bir balolari bor edi. Silindrlar plus ekan. Plusmi? Ha, plus ekan, elektronik silindrlari elektronik ekan. Bu avtomashinamiz 2024 Premier Plus narx pulga bo'lsa 20 ming dollarga beramiz. Davlat bahosini o'zi 22.5-23 ming dollar. Hisoblab ko'rasizlar. Salonda 23 ming dollar. 0, 0, besprobek. Narx pulga 20 ming dollarga olib ketsinlar. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 5300 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 8 million so'mdan 5 yilga. Ma'qul kelsa olsinlar. Ma'qul kelmasa majburiy emas. Nimani aka, qarang, hozir shunda bu 24 deylik, plus aka. Agar menda hozir yo 20 yoki 18 yoki 19 mashina bor. Yurgani kamroq 100 ming atrofida bo'lgan mashinani agar olib kelib barter qilib olsam bo'ladimi? Faqat trekker bo'ladi. Bo'ladi, xohlagan avtomashinasi bitta joyda kraska bo'lsa olib qolishimiz mumkin. Bir yon bosh bo'lsa, ulangan bo'lsa, kapot krilolarida bo'lsa olmaymiz. Uni o'sha o'shandaqa ko'p urilgan mashinalar bilan shug'ullanadigan bolalar bor, o'shalarga berib yuboramiz, olib qolmaymiz. Bozor narxida olib qolasizmi yoki boshqa salonlarga o'sha bozordan arzonroq olib qolasizmi? Bozor narxidan olib qolamiz. Bir xil, ha? Ha, bozordan kerak bo'lsa qimmatroq olib qolaman. Gap yo'q. Men bozorda masalan 8 ming qilgan mashinani 8100 ga olib qolaman. Boshqa joylarga o'xshab 8 minglik mashinani keyin 8.5 mingga sotmayman. 8100 ga raspradaja qo'yib yuboraman. Video chiqarishim uchun menga kerak bo'ladi unda mashina. Arzonroq qo'yib yuboraman. Arzon. Arzon mashina so'ragan odamlar uchun kerak bo'ladi. Xalq mazaxsi nima bo'ladi? Shunda bitta stop. Bo'l. Demak, aziz yurtdoshlar, mana trekerlarimiz haqida ma'lumot berdik. Endi esa, xudo xolasa, mana Cobalt avtomashinalarimiz bor. Bu yerda Gentra bor ekan. Gentra haqida ma'lumot berdik. Monza haqida, Monzani besprobegi 0, oqi, qorasi bor. Bitta so'z aytsam ishonasizlarmi? Hamma mashinalar narxi tashadi, mana shu Monzani tashamadi. Chunki kimyapti shu uchun. Ha. Tashamadi narxi. Bu yoqdan kelishuvdi, ha? Yo'q, kelish yo'q. O'zi tagi yo'q buni. Uji qolmadi. Bu avtomashinani narx pulga 18.5 ming dollarga beramiz. Bosh to'lovi 5250 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 7 million 90 ming so'mda tashkil qiladi 5 yilga. Bu atmosferni, ha? Bu 1.5. 1.5. Bu bor. 1.5 atmosferni. Gentramizni boya aytdik. Narx pulga 15800 dollar. Faqat o'zimizda bo'lmay qolsa, bir kun kutsagina beramiz. Kuta olmasalar, narx pulga bera olmaymiz. Lekin avtokreditga bor. Avtokreditga bor. Shunday. Demak, avtokreditga 4050 dollar bilan bitta stop. Bu nima probeglimi? Ketdimi? Da. Demak, Gentramiz luklari bor, hamma narsasi bor, faqat ABS yo'q. Bu ABS yo'q avtomashinamizni 15.5 ming dollarga berib yuboramiz narx pulga. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 4 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6 million 100 ming so'mda tashkil qiladi. Bemalol kelib ketishadi. Bunni pulini yaqinda ham shu bir haftani oldin ikki hafta oldin sumka qilganmizda 14800 dan pul Gentralarni olinglar deganimda odamlar qimmat qimmat deganda.
Men garantiya berib aytaman, agar Amerikadan mashinalar kelib O'zbekistonga bo'lsa ham bor-ku, bu GM'ni narxini hech qaysi sindira olmaydi. Bu o'zini narxi bor bu avtomashinaning. GM zavodi kattasi meni amakim yo tog'am emas. Million tushib ketsin. Menga qolsa yarim puli bo'lib qolsin. Lekin statistika turgan joyda biz ojizlik qilamiz. Statistika degani masalan sizlarga qanday tushuntirsam bo'ladi? Mana shu qog'oz. Mana shu qog'ozni o'zini narxi 1000 so'm bo'ladigan bo'lsa, kep taqalgan narsasi. Buni 500 so'mdan 700 so'mdan olish iloji yo'q. Bu o'liga o'lgani 1000 so'm bo'lib turadi. 1100, 1200, 1300, 1500 gacha sotilaveradi. Lekin o'lgani 1000 so'm bo'ladi. Shu yerda o'lgan sherbatcha bo'ladi deysiz-da. Ha. Xuddi o'shanda bu buni narxi tushib ketmaydi. Bu ko'tarilsa ko'tariladi aziz yurtdoshlar. GM'da ham narxi xuddi shunaqa, ko'tarilsa ko'tariladi, tushib ketmaydi narxi. Bu hozir mana vaqtinchalik tushdi. Men aniq qilib aytaman, bir oydan keyin uje bir oyda ichiga bunaqa narx turmaydi. Aka, rasta mushuk ochilib ketsa-chi? Ochilgan bilan ta'sir qilmaydi aka. Boshqa ochiladigan bo'lsa, boshda GM zavod yopilish kerak. GM zavod yopib, keyin rasta mushukni ochsa bo'ladi. To'g'rimi? Deb o'ylayman. Bu meni erkin fikrim. Bu meni hayolimga kelgan narsani aytayapman. GM zavod yopilsagina rasta mushukni ochsa bo'lishi mumkin. Lekin GM zavod ishlab turibdi-ku, rasta mushuk ochiladigan bo'lsa 15 ming, 20 ming dollarga Mercedes dodalarini yoki bo'lmasa BMW dodalarini masalan 2000-chi yillar, 2010-chi, 2015-chi yillar mashinalar yomonlari bor-da. Misol. To'g'risi 15 ming, 20 ming dollarga mana Tojikiston buni yuribdi. Misol, Qozog'iston, boshqa davlatlar buni yuribdi. Rabochilar, ha? Shunday. Xo'p, buni narx qancha edi bu butlar? Qobut avtomashinamizni oxirida keldi bitta skidka qilib bering endi. Aka, skidkalik emas, tagi yo'q o'zi. O'zingiz ola olmayapsiz. Ishonsalaringiz, ola olmayapsiz. Kutsagina qilib berishimiz mumkin. Ha. Naqd pulga 12600 tiqilyapti degan kommentariyadagi mujiklar mujik bo'lsa 12600 dan olib kelsa olaman o'zim endi. Nechta bo'lsa olasiz? Qancha bo'lsa olaman? Olib kela olmaydi aka, duxi yetmaydi, faqat kommentariyadagi aqrabiylar. Lop-lop keladi-ku. Hech qaysini duxi yetmaydi betimga zaqilishga aka. Olib kelsa olasiz. Olib kelsa emas, hali kommentariyada negativ fikr bildiradigan bor-ku. Ko'rsangiz bir churvaqa, bir padvalda yotgan, to'g'risi nonini yeyotganmi, nima yeyotganini bilmaydigan, bir padvallarda yoshinib yurgan, yo qochib yurgan, yo birovda bir qul qulchiligini qilib yurgan, bir o'shandaqa bir nazari naf, hali nafasi past odamlargina shunaqa kommentariyalar yozadi. Ongi past. Nimaga? Mana odamlar kelib olib ketyapti. Kelyapti, olib ketyapti. To'xtab qolgan yo'q-ku? To'xtab qolgan yo'q-ku? Yo, o'lib qolganimiz yo'q, yo boshqa bo'lgan yo'q. Olib ketyapti-ku odamlar. 12600 dan olamiz olib kelsalar, geni bilan 12700 tushadi bizga, genlar berishimiz bilan. Xo'sh, biz hozir sotyapmiz Cobalt'ni 12800, u ham tagi yo'q. 12800 dan sotyapmiz. Kutsalar 12700, 12800 qilib beramiz. Kutsalar. U ham naqdga hozir yo'q, kutsalar. Ozgina sabr qilsalar, primer qilib olib beramiz. Men piknosi yo'q mashinalar haqida aytayapman. Ko'chalarda 12700 ga bor, bor 12600 ga ham bor. Shuni olinglar. Kraskasi bor, kraskasi bor. Piknosi bor. Egalariga mashinangiz kraskasi bor ekan desam, salonni olib chiqib kelyapman-ku deb turib xafa bo'ladiganlari bor. Saloningga olib kelib deydi, shunaqa endi qiliq qilasanmi deydi. Salonni olib chiqib kelyapman, Rahmonali to'g'ri deydi. A kraskasi bor aka, buni salonni olib chiqib ketganda ko'rib olish kerak edi. Bekorga salondagilar ko'rib tekshirib ol deb aytmaydi aziz yurtdoshlar. Mana shunday shunday kraskasi bo'ladi, mana shunday shunday kraskasi bo'ladi, yo mana bunday kraskasi bo'ladi. U kraska qanaqa bo'ladi? Zavodda bo'lmaydi-ku deb savol berishlari mumkin. Yosh-yosh bolalar trailerga mindirguncha qirib mindiradi yoki tushirguncha qirib tushiradi. Shunday holatlarni ko'zimiz bilan ko'rdik, krilolarini almashtirib qo'ygan holatlarni ko'zimiz bilan ko'rdik. Unda masini yoshiramiz uni. O'zimiz bilan ko'rdik-ku, ko'p narsani ko'rdik. Aytavermaymiz ham mana sana. Bu 24 mi? 24, 5 probek, 12600 dan bo'lsa olaman.
olib kelyapsizlar. Ha, kim beryapsizlar? Kutaman desalar, olib keltirib, tekshirib, bosha qilib beraman. Naqd pulga 12700 yoki 12800 qilib beramiz. Naqd pulga. Avtomat full pozitsiyasi. Hozir ABS yo'qlar bor. ABS'ni almashtirib ABS qo'yaptilar. Diskasi yo'q, простой kompaktda keladi. Saka diska qo'yaptilar. Unda bu 12600 12700 ko'chaga to'layapti bunaqa mashina. Menda aniq narsa beraman. Javob beraman beraverasizlar narsani. Menda qimmat. Ochiqcha gap, menda bozordan, ko'chalardan 100 dollar qimmat. Lekin sifatli aniq narsa sotaman. Garantiya. Kerilib sotaman, bemalol sotaman. Uyalib qolib ertaga yoshinib yurmayman ertaga. Doimo sayim sizda. Shunday aka. Bosh to'lovi 3250 3200 dollar bilan. Oylik to'lovi 5300000 so'mni tashkil qiladi. Cobalt avtomashinamiz. Bemalol olib ketishlar mumkin. 5 yil. Oq qora? Oq qora farqi yo'q, bir xil. Xohlaganini olib ketsin. Gap so'z yo'q. Ana, videomiz ham oxiriga yetib qoldi. Bolalarim qanaqa? Bitta qo'shiq aytib bersin. Qo'shig'ini sol. Bular qo'shiq bilan videoni yakunlaymiz. O'sha yerga qilamiz-a bo'lmasa. Yerdan boshlagan bo'lsa yaxshi edi. Hey, yuragim to'ldi mana, bu qalbim to'ldi mana janona. Ko'zlarim to'ldi mana, shu dardga qoldi mana janona. Ha, ishonib senga qara, aldadim. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Allohim har bir bandani o'ylagan yaxshi niyatlarga yetkizsin. Musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimizni, bilayam farzandlari, ota-onalari bag'riga sog'-salomat yetkazishini Allohdan so'rab qolamiz. Allohim shu negativchilarga ham insof bersin, iymon bersin. Har bir oilada tinchlik, totuvlik bo'lsin. Har bir biznes egasini, har bir kasbini qilib yurgan odamlarga Allohning ishini rivojini bersin. Barchamizni ko'nglimizga Allohdan yaxshi, kun-kunda yaxshi niyatlar bo'lsa, o'sha yaxshi niyatlarga yetkazaversin. Yurtimiz tinch bo'lsin, ishlarimizni rivojini bersin, do'stligimiz abadiy bo'lsin. Allohdan so'raymiz, eski davrlarda insonlar bir-biriga mehribon bo'lib qolishini Allohdan so'rab qolamiz. Aka rahmatli. Sog' bo'linglar, ishlaringizga omad. Rahmat barchaga, jamoaga. Rahmat. Tabriklayman.